Qoraqalpog'istondagi eng namunaviy infratuzilmalarimiz. Bu yerga turistlar dunyodan keladi. Qoraqalpog'iston sharoitlari yurtalarini qilamiz. Mo'ynoqdan madaniyat Nukusga boradi. Yangi Mo'ynoqni markazini qilamiz. Agar kimda kim bizda islohotlarimizga ishonmasa, Mo'ynoqqa kesin desam to'g'rimi yo'q? Agar bir tasavvur qilsak, xuddi tushda ko'rgandek bo'lamiz. Bir 3-4 yil oldin Mo'ynoq shunday o'zgaradi, hech kim ishonmagan. Eng katta maqsadim bilingan. Bugungi kun tarixga ketdi. Kelgusi yil nima rejalar qilishimiz kerak? Mo'ynoqni ertangi kuniga zamin yaratish, suv, yo'l, maktabgacha ta'lim, maktab, sport, Mo'ynoqda shunday suv havzalari bo'ladi deganda birov ishonganmidi? Hech kim ishonmagan edi. Assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar, hurmatli xalqaro press-klub muxlislari. Assalomu alaykum. Bugun biz Orol tubidamiz. Bugun biz Nukusdan 270 km, Mo'ynoqni markazidan 70 km va Azim Toshkentdan 1,5 km uzoqda siz bilan to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. Esingizda bo'lsa, 2019-yil 3-yanvar kuni ham xalqaro press-klub birinchi sessiyasini Orolning qurigan tubidan olib borilayotganda xabaringiz bor, bu yerda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan 2 yildan buyon juda katta ekologik loyihalar amalga oshirilyapti. Yaqin soatlar ichida Orolda 19-yilda amalga oshirilgan ishlar va 2020-yildagi juda muhim rejalar haqida biz xabardor qilamiz. Eng muhim bugun sessiyamizni eng kulminatsiyasini aytmoqchimiz. Bu yerda bo'lib, ham ruhan ham jismonan bo'lib turgan odam bir narsani sezadi. Ya'ni u ham bo'lsa, mana shu turgan joyimizdan 60 metr balandlik, mana dronni hozir iltimos qilamiz, ko'rsatishi 60 metr deganda bu hazil ekan emas. Bu odamning oyog'i bukilib ketadi. 60 metr deganda mana shu 50 yil ilgari mana shu yerda suv mavjudlanib turgan 60 metrda. Lekin mana shu insonni ekologiya aralashuvi, noto'g'ri boshqaruv tufayli orolni biz yo'qotdik, orol qaytdi. Bu sovet tuzumidagi eng katta fojialardan biri va afsuski mustaqil O'zbekistonga bu meros bo'ldi bu fojia. Biz bun bilan qariyb 30 yil yashadik. Va Mo'ynoqqa, orolga biz organizmdagi yara deb qarab keldik juda ko'p yillar. Aslida bugun mana siz 3 kun birga yurdik. Mana 3,5-4,000 mutaxassislar bilan suhbatlashdik. Siz o'zingizni birinchi xulosalaringiz qanday? Mani xulosam shundayki, hozir to'g'ri yara bilan qiyoslasangiz, agar buni insonga qiyoslasak, 27 yil biz yara deb gapirib keldik. Yara og'irlashdi, yara qiyinlashdi. O'sha achak rivojlandi. Lekin bugun biz reanimatsiya qilib orol qaytadan tiklanyapti. To'g'ri, biz realist bo'lishimiz kerak. Bu yerga bu miqdorda suv qaytmaydi, chunki insonni faoliyati va endi ko'p bu butun Markaziy Osiyo muammosi. Lekin bugun vazifa, mana shu muhtaram prezidentimiz qo'ygan vazifa, Orolning tubida yashil maysazorlar, o'rmonzorlar, saksovulzorlar, bu yerdagi ajoyib mikroflorani qaytarish, lekin bu qilinish mumkin bo'lgan vazifa. Endi e'tibor bering, hurmatli mana tasvirchidan ko'raymiz, mana shuncha askarlar turishibdi. Bugun armiya bugun shu yerda, bu juda katta kuch, minglab texnika. Mana iltimos samolyotlarni, bizni uchoqlarni ham ko'rsatish so'raymiz. Birinchi marta tarixda 4 ta, o'tgan yil 2 ta bo'lgan, esizdami? Mana 4 ta samolyot, vertolyot. Shunday murakkab texnika va mana 10 tarafiga turibdi Tegol. Bu O'zbekistonda bor yo'q 2 dona juda noyob, ham suzadigan ham yuradigan texnika. Bugun ham mana shu cho'l quvarlar, cho'ldagi islohotlarda barcha texnika. Insonni bu yerdagi hayot, orolning muammosi uchun bugun hukumatimiz, davlatimiz hech qanday kuchini ayamayapti. Va eng muhimi, shunga javoban davlatimiz rahbarining mana mehrini sezdik. O'tgan yili ham kelganda ochig'i gap, endi yashirmaslik kerak, ba'zi bir tashkiliy masalalarda o'tgan yil ozgina birinchi yil edi, ba'zi bir juz'iy nimalar bordi, bugun mukammal. Har bitta odamlar bilan, mexanizatorlar bilan, maishiy masalasi, urug'chilar bilan gaplashyapmiz, juda ham kayfiyati yuqori. Ular oroldagi fojia bilan kurashyapti va fojia chekinyapti ko'z o'ngimizda. Chunki bu yil hammasini gapirib qo'ymaymiz, mutaxassislar gapiradi, 700 ming gektar maydonda saksovul, qoraburoq, qandim va baliq kuz kabi juda noyob sho'rga chidamli ekinlar ekiladi. Havo sovuq, lekin sezyapsizmi? Sovuq juda ham. Mana hozir endi bu yerda biz liboslardan ham bilishingiz mumkin. Qoraqalpog'ning o'ziga xos joyi bor, bu ochiq joy bo'lgani uchun bu yuzlab, minglab kilometrlar ochiq. Mana bu yoqda Qozog'iston, katta dasht,
juda katta sovuq, minus 5 bo'lsa ham minus 10 sovug'ini beradi. Lekin men o'ylamanki, G'ulomjon, bugungi bu harorat sovuq hech kimga ta'sir qilmayapti. Hech kimga ta'sir qilmayapti. Odam mana yuzi qizarib, mazax yuribdi. Va o'ylaymizki, bugungi xalqaro press-klub mavzusi juda dolzarb bo'lgani uchun harorat baland bo'ladi. Press-klub sessiyasi Oral hududida davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan umuman Mo'ynoqda Qoraqalpog'iston Respublikasida 2019-yilda amalga oshirilgan ishlar va 2020-yil rejalariga bag'ishlangan. Bugungi tahliliy muloqotlarimiz davomida 14 ta Oral hududi bilan bog'liq bo'lgan 14 ta juda muhim mavzu tahlil qilinadi. Shuning uchun bugun auditoriyamiz keng, ko'ryapsiz, hali ham odamlar kelishdi. Davom etyapti. Qariyb 300 ga yaqin rahbarlar, ekspertlar yig'ildi. Demak, bugun Oral hududiga Qoraqalpog'iston Respublikasi Jihorg'i kengasi, Vazirlar kengashi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi, Davlat ekologiya qo'mitasi, Respublikamiz yoshlari yetakchilari va faol yoshlar, Investitsiya va tashqi savdo vazirligi, Davlat turizm qo'mitasi, umuman oroldagi o'zgarishlar uchun mas'ul bo'lgan eng yetakchi mutasaddi vazirlik tashkilotlarining rahbarlari, vakillari va albatta bugungi orolning qahramonlari, mexanizatorlar, urug'chilar, umuman ishchi xodimlarni taklif qilganmiz. Oxirgi 3 yilda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti va shu 3 yil bo'lishiga qaramasdan muhtaram prezidentimiz juda ko'p marta bu yerda bo'ldilar, juda bir katta loyihalar amalga oshirildi. Birinchi savolimiz qahramon aka sizga: bugun odamlarning kayfiyati qanday va shu marralarni bajarish bo'yicha qanday ishlar qilinyapti? Marhamat. Muhtaram prezidentimizning so'nggi tashriflari, demak, bizga o'tgan yili noyabr oyida bo'lgan bo'lsa, shundan boshlab biz qo'shimcha 2019-yilga rejalarimizni qilib oldik. Bu rejalar natijasida biz 1.7 trillion so'mlik 609 ta loyihalarni amalga oshirdik. Bu sanoat yo'nalishida, qishloq xo'jaligi xizmat ko'rsatish yo'nalishlarida eng e'tibor qaratadigan narsa sanoatni rivojlantirish, ya'ni tadbirkorlikni rivojlantirishga alohida urg'u berilmoqda. Misol uchun aytadigan bo'lsam, Qoraqalpog'iston Respublikasida hali shu paytgacha ishlab chiqarilmagan mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bu bizi Nukus shahrida joylashgan Nukus Medtech Shpris ishlab chiqarish zavodimiz. Chet el investitsiyasi asosida 3.5 million dollar jalb qilingan holda Shpris ishlab chiqarish boshlandi. Bundan tashqari Qoraqalpog'istonda qamish juda ko'p o'sadi. Qamishdan qanaqa foydalanishimiz mumkin edi? Buni ham bevosita loyihaga kiritib, Kegeli tumanimizda Kegeli qog'oz zavodi ishga tushdiki, u hozir birinchi etapda selyuloza ishlab chiqarishni boshladi. Demak, yiliga 12 ming tonna qamish qayta ishlab, selyuloza ishlab chiqarish imkoniyatiga ega. Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tgan yili 2019-yilda, demak, 59 ta bu investitsiya dasturiga kiritilgan, respublika investitsiya dasturiga kiritilgan 59 ta obyektni 420 milliard so'mlik ishlar bajarilgan bo'lsa, biz mahalliy budjet hisobidan 476 milliard so'm jalb qilgan holda qo'shimcha ravishda 93 ta ijtimoiy soha obyektlarida qo'shimcha yangi qurilishlar, rekonstruksiya, mukammal ta'mirlash ishlarini olib bordik. 45 ta qishloq joylarimizda obod qishloq programmasini, dasturini amalga oshirishga erishdik. Undan tashqari Nukus shahrida 3 ta mahallada obod mahalla dasturi. Bu albatta har bir qishloqqa yetib borishi natijasini odamlarni, siz kayfiyatini so'radingiz, odamlarning kayfiyatidan ko'rsa bo'ladi. Mana Mo'ynoqqa kelib, shu zalda o'tirgan Mo'ynoqliklar kayfiyatidan ko'rsa bo'ladi. Bu yil Bo'zatov tumanini ham, xuddi shunaqa yangi ochilgan tumanni, muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan avgust oyida yangi ochilgan tumanni biz xuddi shu Mo'ynoq Qalinko'ldik rivojlantirib, uni qayta qurish, zamonaviy tipga keltirish reja qilganmiz. Guloyim, mana biz jurnalistimiz va bugun dunyo jurnalistlarini e'tibori turli voqealarga qaratilgan. Odatda urush bo'lyapti, uzoqda bo'lyapti urushlar, har xil harbiy jarayonlar. Va mana afsus, oxirgi bir haftada juda bizning mintaqada ham notinch. Yaqin sharqda, mana bizdan samolyot uchsa 2 soat narida Eron, boshqa davlatlar o'rtasida bo'layotgan voqealar ko'ramiz. Va shu 2-3 kunda juda bizning mintaqada aholisi, dunyoning mintaqa aholisi, hattoki G'ulomjon, 3-chi jahon urushi boshlanadimi yo'qmi, bir-biriga nisbatan bomba otish, bir-birini nima qilish, hatto mana endi tushunarsiz sabab tufayli samolyot quladi. Qanaqadir odamlar mana bugun ko'rib turibdiki, harbiy vaziyat ham mana shu yangi yilda og'ir vaziyatdan boshlandi. Dunyoda qaysidir ma'noda notinchlik paydo bo'ldi va shu turli manfaatlar atrofida bugun katta kuchlar harakatga kelgan. Va o'tgan hafta haqiqatdan 7 milliardlik dunyo bir qalqib oldi. To'g'ri. Juda to'g'ri aytdingiz, men fikringizga qo'shilaman. Lekin yashash bilan yashashi, kurash bilan kurashi farqi bor. Orolda ham jang bo'layapti. Orolda ham kurash bo'layapti. Orolda harbiy texnika ishlayapti. Faqat oroldagi kurash ko'p yillar davomida orolda bo'lgan inqiroz bilan va birinchi kurashi
fronti birinchi natijalari ham bizning qo'limizda bor, hali nimamizda ko'rsatamiz. Umuman bizni bugun kurashimiz Orol bilan bo'layotgan bir vaqtda nuroniylar, yoshlar, yangi generatsiya paydo bo'ldi. Orolga nisbatan kurashuvchilar generatsiyasi paydo bo'ldi. Juda katta mashina. Yo'lga chiqamiz. Ko'rib turibsizlar, hozir bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Bu yerda juda ko'p texnika to'plangan. Mana qaranglar. Samolyotlar turibdi. Armiya shu yerda. Armiya bugun harakatda. Bugun saksovul ekish uchun kurash ketyapti. Lekin bizga juda mana shu yerdan 2 soat nari uchishda Eron hududi, bilasizlar, boshqa davlatlar bilan o'rtada bugun ziddiyat bor. Boshqa davlatlar manfaatlar uchun kurashayotganda, boshqa armiyalar jon berib qurbon berayotgan bo'lsa, mana bilamiz, qancha odamlar nobud bo'ldi, o'layapti. O'zbekistonning armiyasi bugun mana shu O'zbekistonni Markaziy Osiyo mintaqasini yashillashtirish. Mana hozir biz Orol tubida ketyapmiz. Agarda shu suv bo'lganda biz hozir 60 metr tepamizda suv mavjudam turgan bo'lardi. Mana jip ko'ryapsiz yengilligini. Lekin bugun O'zbekistonimizni Xudoga shukr, tinchlik va O'zbekistonning favqulodda vaziyatlar vazirligi askarlari mana shunday noyob mashinalarda O'zbekistonda bor yo'q 2 dona, dunyoda ham juda cheklangan chiqqan. Shunday mashinalarimizni mana atay yomon yo'ldan yuraman, shuni olishingizdan so'rayman. Bu uchun qiynalmaydi mashina. O'zbekiston armiyasi jangovar harakati, O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirligi, O'zbekistonning eng oldi kuchlari bugun mintaqamizda ekologik katastrofan inqirozni oldini olishga harakat qilishyapti. Va buning uchun biz askarlarimizga mana shu ajoyib texnikaga rahmat etamiz. Chap o'ng taraflarimizda saksovullar, bu yerda samolyotlar hatto qo'ngan. Mana bu bizni bazamiz, hozir oldi tarafdan yuramiz. Ko'rishingizni xohlardimmi? Mana bugungi bu shu real Mo'ynoqdagi manzara, shuncha texnika, shuncha odamlar, 2,5 ming odam hozir safarbar qilingan. New Holland mana Amerikaning eng zo'r, eng zamonaviy traktorlari bugun hozir qishloq xo'jalik ishlari yo'q, chunki qish fasli. Bu haqiqatan ham yo'l tanlamas. Mashina to'g'risi yetishdi. 25 litrdan 55 litrgacha yirkan. To'g'rimi yigitlar? Hatto suvda ham bu suvdan qo'rqmaydi va juda og'ir sharoitda ham, hatto yo'lsizlik qumda barxallarning orasida ham bemalol harakatlanadi. O'zbekistonning o'ziga xos bir juda muhim jihati man nazarimda, ilohim yurtimizda, mintaqamizda tinchlik bo'lsin. O'zbekistonda ham bugun Orolda tubida mana shu Mo'ynoqda armiya bor. Bu favqulodda vaziyatlar vazirligi, bu mana ichki ishlar yordam beryapti. Maqsad saksovul uchun kurashish, saksovul ekish. Bu yerda armiya va favqulodda vaziyatlar tinchlik uchun. Va kerak bo'lsa bilasizmi, bu faqat Xorazm yo Mo'ynoqning muammosi yo Qoraqalpog'ning muammosi emas. Bu olib qarasa, O'zbekistonning bugun favqulodda vaziyatlari vazirligi mintaqamizdagi ekologik xavfsizlik uchun, insonning oziq-ovqat xavfsizligi uchun, umuman olib qarasa, mintaqada agar xudo asrasin, biz ko'rdik o'tgan yil uzoq yillari, masalan o'sha yerdan ko'tarilayotgan million tonna kub qum, tuz, shu mayda dispersiyali zararli narsalar hatto Norvegiyagacha, hatto bugun o'sha shimoliy muz okeanigacha borgan va buni xavfini faqat bizni mintaqada ko'rish mumkin emas. Shuning uchun mening savolim birinchi bo'lib bizning qahramonlarimizdan favqulodda vaziyatlar vazirligi shtab boshlig'i polkovnik Faxriddin Nog'omovga. Faxriddin aka, bizda o'tgan yilgi masalan monitoringga nisbatan olib qaraganda 20-chi yilimiz juda tez keldi. Bugun qanday ishlar amalga oshirilmayapti va ekilayotgan maydonlarda bugun kimlar ishlayapti? Jami 1000 ortiq qishloq xo'jaligi va muhandislik texnikalari, 2,5 ming nafar turli vazirlik idoralarining ishchi xizmatchilari, 4 nafar An-2 rusumli samolyotlar jalb qilinib, qo'yilgan topshiriqlarni ijrosini ta'minlash ishlari boshlanib yuborildi. Jumladan shartli ravishda 0-chi kilometrda tashkil qilingan shtabdan 47 kilometr masofada shimoliy yo'nalishda Sirdaryo viloyati, 50 kilometr masofada Toshkent viloyati, 74 kilometr masofada Jizzax va Axantoy viloyatlarida Farg'ona, Namangan, Andijon viloyatlarida safarbar etilgan qishloq xo'jalik texnikalari va mutaxassislari traktorlar yordamida saksovul urug'larni sepish ishlarini amalga oshirish ishlarini bajarishni boshladilar. Bu yilgi tuzilgan yo'l xaritamiz va topshiriqqa asosan bu yil 700 ming gektarda yashil o'rmonzorlar barpo etish rejalashtirilgan. Qum va nam saqlovchi ariqlarda 100 ming gektar,
ko'chatlar ekish 100 ming gektarda, traktorlar yordamida urug' sepish 90 ming gektarda va samolyotlar yordamida 510 ming gektarda ishlar amalga oshirilishi lozim. Shuningdek, bu yil 3 ming gektarda yaylovzorlar barpo etish ham ko'zda tutilgan. Bu ishlar amalga oshirish uchun shimoliy yo'nalishda 53 kilometrda Samarqand viloyati, 58 kilometrda Navoiy viloyati, 82 kilometrda Buxoro viloyati, 115 kilometrda Xorazm va 130 kilometrda Qoraqalpog'iston Respublikasidan safarbar etilgan mehnatkashlarimiz 100 ming gektar maydonida qum va nam saqlovchi ariqlar tayyorlash ishlarini amalga oshirishmoqchi. Bundan tashqari Qorao'zek yo'nalishida Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlaridan safarbar etilgan ishchi xizmatchilarimiz qishloq cho'l o'simliklarining urug'larini terish va ularni ekish ishlarini amalga oshirishyapti. Va Qoraqalpog'iston Respublikasining 14 ta tumanidan davlat o'rmon xo'jaligini jami 1,5 ming nafar ishchi xizmatchilari g'arbiy yo'nalishda ko'chatlar ekish ishlarini amalga oshiryaptilar. Va 110 ming gektar A2 samolyotlari yordamida urug' sepishlarini amalga oshirish maqsadida bizada 10 ta, jami 10 ta aerodromlar tashkil etilib va shu aerodromlar yordamida sharqiy yo'nalishda 200 ming gektar, Qoraozek yo'nalishida 76 ming gektar, g'arbiy yo'nalishida 130 ming gektar va Qozog'iston Respublikasi bilan chegaradosh bo'lgan shimoliy yo'nalishda 110 gektar maydonga urug' sepish ishlari amalga oshirish ko'zda tutilgan. 0 kilometr mana shu biz turgan markazi ahamiyatini odamlarga bir oddiy tilda tushuntirib bersangiz, qancha kirdik? Mo'ynoq shahridan 70 kilometr orollik qurigan tubida joylashgan bo'lib, 0 kilometr deb shartli ravishda, ya'ni 2018 yil ishlar shu hududda boshlanganligi sababli va birinchi aerodromimiz va birinchi samolyotimiz shu joyga qo'nganligi sababli 0 kilometr deb shartli ravishda qabul qilib, shu yerda kuch vositalarini boshqarish shtabi tashkil qilindi. E'tibor beringlar, asosan Qozog'iston, biz Qozog'iston chegarasiga bordik. 70 kilometrgacha. Mana bo'lib asosiy ekilayotgan hududlar bugun Qozog'iston bilan chegarada bo'lyapti va o'ylaymizki, bu ham mana shu mintaqamizda jon qo'shnimiz bilan juda bir bizni mana bilamiz Qozog'iston bilan strategik munosabatlar o'rnatilgan ekologiya sohasida, qishloq xo'jalik sohasidagi muhim hamkorlik loyihalaridan bittasi bo'ladi, xudo xolasa. Rahmat. 2020 yildan juda muhim voqea ro'y berdi Orol hududida. Orolda bo'layotgan ekologik loyihalarda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Oroldagi mana shunday tarixiy ishlarga yoshlar ishtirok etdi, faol ishtirok etib boshladi. Prezident topshirig'i bilan mana shu biz turgan joyda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat maslahatchisi Tursun Haydarovich, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Musa Tajiddinovich uchrashuv o'tkazdi va ular bilan birgalikda o'sha ekish ishlarida qatnashdi. Savolimiz Alisher aka sizga bo'ladi. 2020 yilda O'zbekiston yoshlari, Qoraqalpoq yoshlari Orolda nima ishlar bilan band bo'lishadi? Rejalar qanaqa? Bu to'xtamaydigan jarayonmi? Qanchalik yoshlarimizni kuch qudrati yetadi bu joydagi ishlarni o'zlariga qabul qilib olish uchun va Orol uchun mas'uliyatni qanchalik sezyapti? Marhamat. 2019 yil oxirida muhtaram prezidentimiz yoshlar bilan uchrashdilar va yoshlar bilan uchrashganlarida juda ko'p o'zlarini o'ylantirayotgan va yoshlar tashabbus bilan chiqish kerak bo'lgan masalalarni oldinga tashladilar. Va press-klubni bir hozir ta'kidlab o'tdinglar, birinchi maxsus soni o'tgan yili shu yanvarda ham boshlangan bo'lsa, bu yil ham davom etdi deb bir ramziy o'xshashlik. Biz ham bugun butun respublikamizdagi yoshlar yetakchilari, viloyat raislari va vazirlik yetakchilari bilan birgalikda mana shu joyda yig'ildik. Rostini aytsam, bu joyga yetib kelish o'zi ham oson bo'lmagan. Aslida mana yoshlarimiz shu joyda 1 yil davom, 3 yil davomida faoliyat yurg'izib ishlashgan bo'lsa, biz o'zimiz shaxsan mana muhtaram prezidentimiz o'tgan yili tashabbus bilan chiqinglar deganlar uchun yil davomida yoshlar raislarini har bitta viloyat qanchalik biz mana shu Qoraqalpog'istonimiz, umuman O'zbekistonimiz rivojlanishida o'zini shaxsiy hissasini qo'shishini rejasini tuzganmiz. Har bir viloyat o'zi o'z qo'lidan kelguncha mana raislari bugun shaxsan ko'rib, saksovul ekib, maydonda shaxsan o'zimiz qatnashib, askarlarimiz bilan birgalikda shuni ko'rmoqchimiz. Va yana bir muhim masala vazirligimizdagi yetakchilarimiz. Muhtaram prezidentimiz har bitta yosh o'zini
o'sha tashabbus bilan kichkina bo'lsa ham rivojlanishimizga hissa qo'shsa, bizani islohotlarimiz tushunsa, bizani qilayotgan ishlarimiz osonlashadi deb aytdilar. Bular ham qo'lida juda ko'p minglab armiyasi bor bo'lgan yoshlarimiz. Agar har biri mana shu mo'ynoqda olib borilayotgan islohotlarni ko'rib, o'zini jamoasi bilan yil davomida hissa qo'shadigan bo'lsa, bu ham juda katta bir tashabbus bo'ladi. Yana bir muhim jihati, Muhtaram prezidentimiz yoshlar bilan yig'ilishda vatan iftixorlari degan institutsional tuzilmani ishlab chiqishni aytdilar. Bu yoshlar aynan prezidentimizning tashabbuslarini oldinga suradigan, uni tushunadigan, xalq ichida bu narsani targ'ib qiladigan yoshlar edi. Mani o'ylashimcha ham mana shu Orol dengizini umuman rivojlanishida, mo'ynoq aholisini, yoshlarini rivojlanishida eng muhim kuch biz butun O'zbekiston yoshlari birlashib yil davomida mana shu 2020-yildan xuddi muhtaram prezidentimiz aytganlaridek bu tub o'zgarish yili bo'lsa, yoshlarning eng qiynalgan yoki bo'lmasam eng ko'p misol uchun bizani qo'llab-quvvatlashimiz kerak bo'lgan jamoasiga qo'shilish. O'zbekiston prezidentini yuragi Toshkentda emas, shu menimcha Mo'ynoqda Qoraqalpog'istonda bo'lsa kerak. Sezilib turadi, Toshkentda bo'lib nima qilamiz, biz ham ko'ramiz, lekin shu narsa yaqqol sezadi va biz xursand bo'lamiz. Menimcha Qoraqalpoq shu ma'noda qanaqadir shu armiya to'g'risida gapiryapmiz, o'zgarishlar va yoshlarni jamiyatga berish payti, hosil berish platsdarmi bo'lish kerak. Abat, nima deb o'ylaysiz? Prezident bo'lib saylangan vaqtida eng birinchi safarim Qoraqalpog'istondan boshlandi. Shunday. Buni hech kim inkor eta olmaydi. Bu yerda ko'rinib turibdi, aniq prezidentimizning Qoraqalpog'istonga bo'lgan e'tibori, Qoraqalpog'istonga bo'lgan muhabbatini so'zga sesek bo'ladi. Yuqorida aytib o'tildi, men o'sha yili, o'tgan yil deb hisoblay berik, 27 dekabr kuni shu prezidentimiz shu yoshlar bilan uchrashgan vaqtida sonday uchrashuvda o'tirib, sonday bir to'qinlanatgan gaplarni aytib, bizlarda bir boshqacha sezim uyg'otdi. Qoraqalpoqda bir so'z bor, qidiqladi deydi. Yolg'on bo'lmanda, yoshlarni ulama xalqimizni azg'intay qidiqlab qo'ydi. Bu vatanni suyu, vatanga xizmat etu ne ekanligini tushuntirib qo'ydi. Prezidentimiz o'tgan yil safarida aytgan edi, Qoraqalpog'iston yoshlarining vatanparvarlik ruhunda tayyorlov, tarbiyalov bo'yicha yoshlarning murojaatini qabul eting degan edi. Biz bu murojaatni to'g'ri qabul etuvdi o'z bo'ynimizga oldik, biroq shu murojaatni qabul etayotgan vaqtida to'g'risi vatanparvarlik degan so'zni ma'nosining tub tikanida ulkan ma'no bor ekan, buni har kim murojaatga qog'ozga tushiruv ansatlik bo'lgan yo'q. Sebab buning tub ma'nosida ulkan masala yotibdi, shuning uchun kecha jinoyatda o'tirgan vaqtida bir sonday o'y fikr keldi. Men hech bir mamlakatning prezidentini ko'rgan yo'qman, yoshlar bilan 6 soat tikka turib uchrashgan. Tek qana bizning prezidentimizni yoshlar bugungi kunning haqiqiy suyanishi, tayanishi, ertangi kunimizning kelajagiga shu 6 soat davomida belgilab berdi. Yoshlar qabullovlarni o'tkazdi dedi. Bu Qoraqalpog'iston misolida dedi. 2 kun o'tib, buni Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus qalasida emas, eng shetki Mo'ynoq rayonining ham uning ichinda shu Aral dengizining o'rtasida turib, shu yoshlar bilan qabullovni o'tkazdi. Bu boshlama hozir Qoraqalpog'iston Respublikasi Mo'ynoq rayonida davom etyapti. Men shu yoshlarga kelib, Aral dengizida kelib ko'rgan yo'q edim. Kecha o'zimni o'zim qapa bo'ldim. Prezidentim sonday zatlarda aytyapti, sonday imkoniyat beryapti. Ne uchun bizlar Qoraqalpog'iston yoshlari, umuman O'zbekiston yoshlari bir chetda qarab turishimiz kerak. Prezidentimizning bir yaxshi gapi bor. Hech kim bizlarga chetdan kelib hech narsa istab bermaydi degan. Ani usuni bizga uran qilib, biz yoshlar bugundan boshlab o'zimizning harakatimizni qo'shimiz kerak. Butkul Qoraqalpoq yoshlarining 115 kilometr Mo'ynoq rayonining o'rayidan 175 kilometr uzoqlik yerda Xorazm viloyatining mana rahmat ayriqcha shaxdaylar boshqarmasining xizmatkorlari yoshlar ham bor o'ng shunda shu yerda ishlayotgan ishlarni ko'zimiz bilan ko'rib o'sayotgan seksuallarni qo'limiz bilan ustab ularning sonday sharoitda jumis ishlayotganini ko'rib men rostini aytsam Qoraqalpoqning bir yosh sifatida uyaldim. Demak men bir sonday fikr paydo bo'ldi. Mana yerda hamma yoshlarimiz o'tiribdi, butkul O'zbekiston Respublikasi ko'rib o'tiribdi. Biz yoshlar bugundan boshlab bir chetda qarab turmasdan ozgina bo'lsam hech bo'lmasa shu yerda xizmat etayotgan xizmatkorlarning yoshlarimizning holidan xabar ol. Qalay jag'dayin? Kiyul kiyib yotganday, ozgina bo'lsa borib qasini kiyul kiyib yotib ko'tarsak ham biz ulkan ulush qo'shgan bo'lamiz. Men balog'i vaqtimda Mo'ynoqqa boradi degan vaqtimda 2 kun oldin tayyorlanatgan edik biz. Mo'ynoq bizlar uchun ulkan bir Qozog'istonga borganday edi. Hozir Nukusda turib Mo'ynoqqa desa hech qo'rqmasdan chiqib ketaveramiz. Mo'ynoq hozir bugun rayonga emas qalaga aylanib ketdi u.
o'zini O'zbekiston fuqarosiman deb yashil pasportini ko'tarib yurgan fuqaro Mo'ynoqda ruhan va jismonan bo'lish kerak. Bo'lmasa bu yerdagi ishlarni his qila olmaydi. O'zbekistonman deb maqtanishga ham asosi yo'q. Chunki hamma O'zbekistonning fikri, zikri kelajagi mana shu Mo'ynoqdan, Oroldan boshlanadi. Boshqa davlatlarda, Yevropa davlatlarida, rivojlangan davlatlarda mana Elon Musk bilamiz, Tesla'niki yonidan million pul chiqarib daraxt ekyapti butun dunyoga. Bizlar bilamiz, puli ko'p odamlar boshqa davlatga xayriya qiladi. Lekin puli ko'p odamlar O'zbekistonda ham ko'p. Hozir men iltimos qilaman, biz bugun aksiya qilyapmiz. Orolni qutqarish bo'yicha fond bor, uni paymisi bor, paymisiga pul tushirishingiz mumkin. Biz o'zimiz ham tushiramiz, xalqaro press shunday vazifani o'ziga qo'ydi. Va aytmoqchimanki, agar biz shu yurtda yashab, shuni muammosini birga Alisher aka yechmasak, yoshlar yechmasa, faqat menga davlat ber desa, unda men oshib yotaman desa, u narsa bo'lmaydi. Men yana bir Qoraqalpoq maqollarini yig'ib keldim-da bugun. Bittasini aytmoqchiman. Jas kelsa iske, keksa kelsa asqa. Ya'ni yosh kelsa ishga deyapti, keksa kelsa ashga deydi. Yana bir gap bor ekan, jalqov o'z uyini o'zi qonaq. Ya'ni dangasa odam o'zini uyida o'zi mehmon deyapti. Bugun biz o'zimizning uyimizda mehmon emas, biz o'zimizning uyimizda mezbonmiz. Minit menen yer ko'gerer, jamg'ir menen yer ko'gerer dedi. Endi usig'an yana bir qo'shimcha aytsam-da Sherzodxon aga. Yaxshi kelsa, yaxshiga ko'p beradi dedi. Bugun meni prezidentimizning nazari tushib, Allohning nazari qaratilgan Aralga, Mo'ynoqqa haqiqatında da yaxshi insonlarning baslamasi menen butkul xalq uning izni yerib atirdi. Hamma belim bekken bo'lib uyinga o'tirgan odam yo'q bugun. Hamma Aralga, so'z seksiyul yeguvga usunday yashil to'g'aylıqlarni foyda yetuvga o'z ulusin qo'shib atiribdi. Biz orzu qilamiz, balki bu ish bo'lar. Shu 5.5 million ta daraxt har bir oilaning daraxti Orolda bo'lsa, Orol yaqin 3-4 yilda o'rmonga aylanadi. Harakat bo'lmay, bereket bo'lmaydi. Bu xulosa shu. Bu o'zbek tilida ham aytadi, harakat bo'lmasa Alloh baraka bermaydi. Bitta gap aytmoqchi edim. Mana biz-ku kelib ketamiz. Siz Qoraqalpog'iston tabiati ajoyibdi, go'zal. Masalan, kecha kitoblarni o'qidim, hozir berish so'rayman. Juda noyob. Juda katta mintaqa, juda katta bu yerda ko'llar bor. Orol qurgan bo'lsam, ko'llar 11 ta ko'l bor. Bugun to'qayzorlar o'rmonlarda qanday o'zgarsa, mana siz ko'rasiz, bilasiz, jurnalistsiz. Endi uluma bugungi kunda uluma Qoraqalpoq tabiati, uning flora dunyosi, fauna dunyosi o'zini tan ham ajoyib betakror. Sababi bizning Qoraqalpoq tabiatidagi so hayvonotlar turlari, qushlarning turlari qizil kitobga kirgizilgan. Eng maqtanchlisi uluma Qoraqalpog'istonga flamingo qushlarining qaytuvi. Bu bir elimizga baxt targandan derak beradi. Endi usi o'rinda albatta to'g'ayzorliklarda, to'g'aylarda ayrıqsa o'rin eliydi. Uluma bugungi kunda to'g'aylar kunning ahamiyatli vazifasi, to'g'aylarni ko'paytu, yashil uluma qoplamalarni kengaytu ko'lamin bu bugungi davrning talabi bo'lib topiladi. Biz yaqinda ko'rdik, shu yangi yildan keyin ommaviy axborot vositalarida xabar berdiki, Mo'ynoq dunyoning eng dahshatli joyi dedi, eng og'ir joyi dedi. Toshkentda yurganimda, agar Mo'ynoq kelmaganimda, hozir mana Abataka aytganda, shunaqa tasavvurga ega bo'lardim. Lekin birda o'zbekda bir gap bor, yaxshi desang yaxshi bo'ladi deydi, yomonsa yomon bo'lib ketaveradi. Biz menimcha bugun shu ommaviy axborot vositalarini dunyo qarashini o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni bu Mo'ynoq deganda faqat bu inqiroz, bu katta ekologik fojia joyi emas va bugun bunaqa emas. Men hozir so'zni Nizomiddin Jalilovichga bermoqchi edim. Siz bilan 3 kundan beri yuribmiz, Nizomiddin aka. Agarda biz bunaqa juda bir dahshat joy, yomon joy desa, odamlarni ichida yana munosabat bo'ladiki, buni davolab bo'lmasa ekan, buni tug'ilib bo'lmasa ekan. 3 yilda bizning ko'zimiz boshqacha ochildi-yu. 3 yilda biz Orolga muammo joy emas. Bu umid tabiati sohasi, ekologiya sohasida yangi imkoniyatlar o'lkasi sifatida qaraymiz. Bu yil o'rmonchilar qanday ishlarni amalga oshiradilar? Birgina viloyatlardan o'tgan yili 500 dan ortiq texnika qatnashdi viloyatlardan. Bu mana juda ko'p hasharchilar ixtiyoriy ravishda keldi. Mana o'tgan yili 600 dan oshiq respublika o'rmon xo'jaliklaridan mutaxassislar qatnashdi. 2020 yildagi ko'lamda aytib ketadigan bo'lsam, bu 700 ming gektar maydon bu hammamiz uchun katta ko'rinadi. Lekin bu 700 ming olganimizda respublikamizda jami yer maydonini 44 million gektar deb oladigan bo'lsak, buni 16 ming gektari cho'l hududlardan iborat. Hali biz bu Orol dengizidan qurigan tubi 3.5 million gektardan oshiroq tashkil qiladi xolos. Agar biz buni salbiy holatlarni oldini olgandan keyin bu cho'l hududlarimizda ham buni davom ettirmaydigan bo'lsak, buni ko'lami
ko'rinmay qoladi. Qozog'istonga 70-80 km masofagacha bordik, ko'rdik. Xalqaro press klub may oyida ham bo'lgan edi shu yerda. 1 santimetr o'sgan, eng sho'r joy edi. Albatta. Baribir shunaqa odamlar bordi oramizda. Shuncha pul sarflanyapti, shuncha kuch bo'layapti. O'sarmikin, o'smasmikin degan ikkilanish bor. Shu sho'r joylarda qanaqa o'sdi, saksovul? Qandim, qoraburuq ko'rdik u yerda. Albatta, mana kecha siz bilan biz o'sha mana biz 0-chi kilometr desak, shundan 76 kilometr ichkariga kirib ko'rdik. Eng og'ir sho'rlangan tuproqlarda ham o'tkaylik, ya'ni samolyot yordamida ekan urug'larimiz ham siz aytdingizki, bahorda 1 santimetr ko'karib turgan bo'lsa, olib buni oldi 20 santimetrgacha bor. Mana kecha o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rdingiz. 9 yanvar kuni xalqaro press klubning Orolga safarining 3-chi kuni soat 17 2018 yilgacha odam qadam yetmagan. Hozir G'ulomjon, mana men sizga bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Kecha ko'rib o'tirdim, ko'p ayniqsa Rossiyadagi ommaviy axborot vositalarida Orolni tubiga qiyos berganda, uzoqdan qaraganda mana qarashingiz mumkin, Mars landshafti yoki Oydagi landshaft deydi. Va bilasiz, o'tgan asrda odamni qadami hatto Oygacha yetib borgan. Lekin 2018 yilga qadar Orolni biz hozir turgan tubi, mana shu eng chuqur joyi, biz tepamizda 70 metr suv tepaligida mavjud turgan, bu yerga odam qadami o'tgan yilgacha kelmagan. Kelmagan va Toshkentdan aynan 1600 km masofada turibmiz. Izg'irin, sovuq. Juda sovuq. Hozir mana turib kelganimizga bir 3-4 minut bo'ldi. Yuzlar qizarib, shabadasi izg'irini juda kuchli va 70 km yursak Qozog'iston chegarasi. Biz o'tgan yil xalqaro press klub may oyida kelgan. Mana shu aynan mana shu joyga kelganimizda yana bir sababi bu joy mana qo'limiz bilan ko'rsatamiz. Orolning eng sho'r. Mana e'tibor berishingizni so'raymiz. Oqligidan bu Orol tubidagi eng sho'r. Ya'ni bu yerda gumon bo'lgan, bilasizmi? Mutaxassislar ishonmagan, lekin ishonchni ko'rsatishimiz mumkin. Mana birinchi saksovullar samolyot yoyish urug'ini, tuxumini yoyish usuli bilan bo'lgandagi birinchi natijalari mana bular. Va biz mana shu bo'yicha hozir mutaxassislar so'ramoqchimiz. Bitta savoldan oldin o'tgan yil may oyida biz kelganmiz va 1 santimetr edi. 1 santimetr. Uni ham mana ko'rsatyapti resurslarimiz 1 santimetr o'sgan. Hozir lekin bugun mana 25, 30, 40 gacha borgan. O'sgan. Assalomu alaykum. Olmaga xormang. Qolib aka, shuni sharhlab bering. Nimaga bunday barazda olingan? Va bu qanday yerilgan va nimaga qizil bayroqlar turibdi? E'tibor berdik biz hududda. Marhamat. Katta namozi yuqorida to'g'ri gapirdingiz. Bu joylarda 70 metr balandlikda dengiz bo'lgan bo'lsa, eng hozir mana tuz ko'rib turibsizlar. Tuzli joy. Bu joylarga biz taxminiy hisob-kitoblar bilan samolyot yordamida sevkanimizda ayro sevda ko'karishi ehtimoli juda past edi. Bugun shu joyga aynan kelib ko'rayotganligimiz qizil bayroqlarni ilib qo'yganligimiz. Mana shu joydan hozir 200-300 metr balandlikda mana shu yerga sepilgan urug'lar chiqib ketganini ko'rib, o'zimiz ham juda bir xursand bo'lganmiz. Hozir sizlar bilan shuning uchun mana 25-30 santimetr bo'ldi. Buni nimasi? Kelajakda bu o'z-o'zidan ko'payish natijasida mana shu yerdagi tuzlar, qumlar, barxanlar o'z-o'zidan to'xtab qoladi. Zichligi qanaqa? Zichligi. Zichligi mana hozir o'zingiz ko'ryapsiz, mana bu yerda bitta bo'ladigan bo'lsa, 2 metrdan keyin yana bitta. Ishonmagandinglar? Biz ishonganimiz yo'q. Lekin haqiqatan ham mana yaratganga shukrki, bugungi qilayotgan ishlarimiz natijasini bu dastlabki natijalari, dastlabki umid nihollari unib chiqdi, to'g'rimi? Bugun kayfiyat qanday endi? Mana bugun biologlarda, o'rmonchilarda kayfiyat qanday? Traktorchilarni, hammani. Kayfiyat a'lo darajada. Traktorchi biladi-a buni. Albatta, albatta. Bu yerda ariq tortilgan, mana o'q ariq tortilganini ko'ryapsizlar. Bu nimani? Bu eng asosiysi o'q ariq tortilganda yerni almashtirish xususiyati bo'ldi. Shuning uchun ham ko'p joylarda mana chetlarida e'tibor qilgan bo'lsangiz, o'q ariqlar tortilganlar chetlarida urug'lar saqlanib qolgan. Oy va Mars haqida gapirdingiz, balki insoniyat Oy va Marsda nimadir ekib o'stirar asrlar o'tib. Lekin biz uchun bugun Orol biz muvaffaqiyatga erishdik deb xulosa qila olamiz. To'g'ri, albatta qilishimiz mumkin. Chunki bu bilasizmi, odam shuncha ish qilgandan keyin, minglab texnik ishlagandan keyin odam o'ylaydiki, shu qilayotgan ishim qanday hosil bo'lar ekan. Yo'lda keyincha mana hozir gaplashib keldik. Qanday mana bularni ko'zi zavq borki, bizni hozir 30 kilometrdan ichkariga kirib, bo'ra tashadigan joy. Bu yerga kirsa, bo'ra tashadi, odam adashmay topib kelib, mana shu ko'chatlarga salom berib kelgani kelishdi shular. Va gaplashib, bu o'ylaymanki, birinchi nihol, mana shu birinchi natijalari va hurmatli teletomoshabinlar, mana shunday nihollarimiz ko'p bo'lsin, Orolli tubi ko'p bo'lsin va shu qilinayotgan ishlar mana endi Qoraqalpoqda parahatchilik bo'lsin deydi. Shu mamlakatimiz rivojlansin va shuncha minglab odamlarning yuzi yorug' bo'lsin. Hozirgi olayotgan
araklarımız, yani barazalarımız bu texnik işle yaptı. Texnik işleyen joyda tuprağda tarkibi özgeredi. Albatta bir yerde bana hazır bir ötkeyle iki kıl, üç kıl çöl ösümlülüğünü ekken bulsak bir altı kılge çıkardık. Bana biz uruklarını koyup koyacağımız Moynak tumanını yaşlarına katta minnadarçılığı bildirmekçiman. Bana şu uruk teriş işleri de katlaşken Moynaklıgilerinin salkem 80% yaşlar. Lekin haşar emas. Haşar emas, doğru. Albatta bunlarda biz maddi rag'batlantirdik. Bundan keyin ham moddiylar rag'batlantiramiz, ularga amaliy yordam beramiz, ko'mak beramiz. Bu nima olib keladi? Faqat bu ko'rib turibmanki, butun mana yoshlarimizni o'tirgani ham bu ishga hech kim befarq emasligini. Men agar shu fursatdan foydalanib bir narsani iltimos qilmoqchiman. Bu respublikamizda jami hududini 7% ni o'rmon bilan qoplanganini inobatga oladigan bo'lsak, bundan kelib chiqadiki 93%. Agar shundan 9%imiz suvli ekin yer bo'ladigan bo'lsa, ko'rinibdiki 84% maydonimiz respublikada cho'l, mana shu qumliklardan iborat. Shuning uchun tumani aholisiga aynan urug' terish uchun menimcha qancha pul berilyapti? Hozirgacha 5 milliard pul aholiga tarqatib berildi. Yana rejalashtirganmiz, yana 5 milliard 10 milliardga yaqin pul tarqatiladi. Men o'ylaymanki, bu faqatgina bu urug' terish uchun emas. Mana yoshlarimiz kelyapti, ko'chat ekaman deb kelyapti. Mana hozir 100 milliondan ortiq ko'chatlar tayyorlab qo'yildi. Buni Qoraqalpog'istonga kelgan odam tanasini o'tkazib biladi xolos. Buni ko'rmagan odam hech narsani nima qilmaydi. Mana kecha siz ham aytdingiz, ekologiya, ekologiya deyapsiz, muhit yomon deydi. Kechirasiz, Qoraqalpog'istonda siz ko'ring qanday tabiat bor. O'zbekistonda o'smaydigan o'simliklarning aksariyati shu yerda o'sadi. Sho'rga ham chidabli, kislorodan beradi, havoni ham tozalaydi. Mana hayvonlar eng ko'p hayvonlar yovvoyi hayvonlar Qoraqalpog'iston hududida. Mana kechqurun ayniqsa kechqurun yursangiz yo'lda ko'p oldingizdan o'tadi. Зиной Богданович, я вам хотел задать такой вопрос. Мы в прошлом году говорили и обозначили много тем, но вот в нынешнее время уже нашим верховным главнокомандующим, президентом страны, лидером обозначена цель, что давайте теперь будем развивать животноводство. А для животноводства что нужно у нас? Пастбища нужны. Но нужна кормовая база. И исходя из этого, я знаю, что есть документ, который должен способствовать развитию именно в Каракалпакстане двух районах новых пастбищ. Как вы видите, как ученый, как действующий офицер, практическое притворение этого документа в жизнь и какие это откроет перспективы перед новыми отраслями, может, несколько же отраслей, правильно? Да, пожалуйста. Мы намерены в развитии данной государственной программы создать пастбище 1000 гектаров в Муйнакской зоне и 2000 гектаров в Карагузяцкой зоне. Мы хотели это сделать в прошлом году, но у нас не представилось возможности, потому что не было семян. Вы знаете, что данная программа наша разрабатывается 16 декабря. Семян не было, мы не могли это сделать. Но в этом году у нас заготовлены семена терескена, чагона, кирелука, боярыча и так далее. Уже идет работа в этом плане. В Муйнакской зоне, вот здесь недалеко, мы уже создали 800 гектар пастбищ, а должны создать 1000. Мы их создадим. В Карагузяцкой зоне тоже эти работы продолжаются. Кроме этого, мы намерены создать зеленый оазис, где будет создано 3 гектара значит, насаждений из плодовых и древесных растений. В прошлом году мы создали на площади 1,5 гектара, где были высажены 12 видов растений. Часть из них прижилась, часть нет, но перспектива имеется. В этом году мы намерены создать из 16 видов растений. Я хочу отметить, что этот год отличается у нас тем, что мы используем инновационные методы. Вы знаете, что при Орале объявлена зона инноваций. Мы используем для посадки сеянцев на засоленных землях, значит, такой минерал, как галауконит. Мы используем микробиологические удобрения, привезенные из Испании, Биопром и другие, а также из Словакии, Эркогумин.
То есть мы стараемся все, что есть самые новые прогрессивные, использовать для создания лесных насаждений, потому что здесь условия очень сложные и почвы в основном засоленные. В последнее время довольно часто встречаемся с молодежью. Я хочу сказать, что молодежь Каракалпакии – это очень развитая молодежь. Это очень перспективная молодежь. И вот буквально вчера мы встречались с молодежью в лесных насаждениях, в саксауловых насаждениях узбекского немецкого проекта. Они интересуются, они подходят. Как, где можно привести вот специальность эколога, лесовода? После окончания можно у вас работать или нет и так далее. Некоторые подходят, хотят диссертации писать. Вот здесь вы видите, рушек нет, вся республика, весь Узбекистан сейчас на осушном дне. Все областные МЧС, областные лесхозы находятся здесь. Мы стараемся улучшить экологию, мы ее улучшим. Мы стараемся создать рабочие места, мы их создадим. И наши молодые ребята будут работать вместе с нами. Все, что от нас зависит, конечно, мы это все сделаем. 21-й асыр техникасы тасаур кылып болмайды. Во вақтымыз жүзе кемде, эртеге бахарды экин-текин ишлары башланады. Шуның үчүн мына 3 ай апрельгече канча техника ишлейди, техниканын таамураты кандай ва бу маселеде муаммолар барбы жок? Мархамат. Орол дегизинин куруган түбүдө яшыл урмандарды барпо этиш, көкөзөн ишлерин амалга ашырыш максатында Өзбекстан Республикасы Фавқулотта вазиятлар вазирлигинин махсус мухандислик курулуш башкармасы 700'den artık harbi hizmetçileri hem de 200'den artık mahsus ve kuşluk hocalık teknikleri celp edilir. Bugünkü gün bu tekniklerle yokluklarımız hem de ihtiyaç kısımlarımız mevcut. Abukhavani, herkende Abukhavani bugünkü şaraiti de başkarmamız, başarmamız olduğu gibi kuyulgen vazifeler bacalık ile yaptığı sıfatlı ve uz vaxtıdı. Hem de şahsi terkiminin dala şaraiti de yaşayış ve olup oradaki işlerimiz için barca şaraitleri taşkilleştirilir. Ол жұмысқа өзімнің қызметімді үлесімді қосуға келдім. Біздің механизатор командамыз 130 километр жайласқан болып, бұл біздердің штабымыздан 130 километр ұзақта жайласқан. Демек, біздерде бүгін күнде 25 техника тракторымыз, һәм 30 қызметкер жұмыс алып барамыз. Біздер әрбір тракторымыз күнде 20 гектардан зият майданды қарқылар жарады. Күніне барлық тракторларымыз 500 гектардан зият майданды қарқы жару жұмыстар алып барылады. Біздердің режиміз бойынша, режиміз бұл жерде көрсетілген 16500 гектар жерге қарқы жару жұмыстар алып баруымыз керек. Ұлыма жұмыс уақытымыз азан сағат 8-ден басталады. Кеш боламан деген ішем, қараңғы сүймен деген ішем. Сол жерде басымызда штаб шөкілместерілген, үш мезгіл азық отпен тәмінленген, мынандай ыссы киімдермен тәмінленген. Тек қана ол жерде кеуді кипятты көтеріп, жақсы ниетпенен жұмыс істеу керек болғаны. Қарылпақта бір гәп бар, тұқым егіп жатқан кезде қандай тұқым болса да біріміз мың болсын деп тастайды. Әрбір біздерге жәрдемге көмек келген барлық ойлайтылардан, өзіміздің Қарақалпақ халқынан отанласыларыма айтаман, барлық уақытта тұқымды біріміз мың болсын деп тастаңыз. Жақсы ниетпен бастаңыз жұмыс елде де жақсы болады. Соныменен бір қатарды айтып өтпекшімен, жаңа айтылды, әрбір Өзбекстан пұқарасы бүгінгі күнде аралға келмесе, аралға аз ғана пайда тимесе, ол Өзбекстан пұқарасының борышы деп есептелмейді. Қазір әмме Өзбекстан Республикасының пұқарасы сондай борыш өзіне неғылайды, қабілеті бар. Соған қуаныштымын, осындай қолайлықтарға жәрдем беріп жатқан президентімізге, жоғары басшыларымызға, һәм де өзінің үлесін қосып жатқан барлық уәлаят жұмысшыларына, механизаторларына өз рахметімді айтпақшымын. Бұл біздердің Қарақалпақ халқының, яғни Қарақалпақ халқының Қарақалпақ президент сипатында менің борышым деп ойлаймын. Хәммеге рахмет, қызмет көрсетті. Білесің бе? Катта шаһарлар бар мына Ташкент, Самарқанд, Бухара, ири-ири шаһарларымыз, Наманган катта шаһар, Фарғона, Андижон. Ошо жерде жүрүшсүз адам көптү. Мен жакында тоққа чыктым дам алганы, лекин адам чумалыдай көп. Лекин мойнака кесесизчи адамдан дам аласызды. Атроф 100 километр битте үй жок, битте отоо жок, адам жок. Шу маза кылып жүрөсүз өзүңүз менен өзүңүз гаплашып, фикирлерди ойлоп,
Mashinaqangi asab buzilgan odamlar, stress bor odamlar, xotira bilan urushib qolgan, eri bilan urushib qolgan. Shular bari kelish kerak shu yerga. Bu yerda savob ish qiladi-da. Sonda aytib o'tmoqchiman, o'tgan yil dekabr ayında Toshkent mamlakat agrar universiteti Nukus filiali studentlarda keldi. Bizga alsta bo'limizga qaramasdan bizlardan xalimizdan xabar oluvga keldi. Bizga juda quvonch bo'ldi. Adam ko'rsa quvonatin bo'ldi. Solarning quvonchini ko'rib jumis qilyapmiz. Endi to'xtay, to'xtay. Men kechadan beri nizomlagan qiynadimda nima hayvon bo'ldi, nima ko'rdik deb. Mana siz uzoqqa kirasiz, ichkarida yurasiz. Mana siz ham balki ko'rsangiz, balki siz aytib berasiz, Sabit aka. Bu nima hayvonlarni ko'rasizlar? Ular o'zini qanday tutadi? Va ularning kayfiyati qanday? Balki ular sizlar aytar sizlarga. Ular ham odam ko'rmay sog'ingan-ku. Ayting. Mo'ynoqdan biz yer 0 kilometrda eng olis yerda islayotirmiz hozir. O'sha yerda har turli hayvonlarni ko'rimizga bo'ladi. Sag'oqlar, kirtkenlar, qo'yonlar, bular juda bir o'zgacha. Bizlerin istiyatlan istiyerimizi kızıp arasında karavan koyattı da olar. Olar niye istiyatlan? Bu yerde ne fayda edecekim? Olar sana sizin bu makamdan ütüsün büyüdü bize olaga yerden bir vatkamızı. Kiyingi mavzuyumuz 2019 yılda Mo'ynoqda juda katta. Biz oral hudud haqida gapiryapmiz. Mo'ynoqda juda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Biz kecha mana 3 kun davomida bordi bu kafe. Juda kreativ yondashgan. Mo'ynoq kishi bugun erten. Agar mana shu kitobni nomidan bilmasa, xuddi hozir siz bilan Toshkentdamiz yoki Samarqanddamiz. O'zi oxirgi payt O'zbekistonda geografiy nuqtalar, shahar, ovullar, qishloqlar o'rtasida farqlar yo'q bo'lib beryapti. Mana hozir biz Mo'ynoqdagi, tasavvur qiling, 1 yil ilgari, 2 yil ilgari tasavvur qilmasdik. Yangi ochilgan Book Cafe'damiz. Va bu yerda kitob javonlarini ko'pligini qarang. Yoqdimi sizga? Menga juda yoqdi. Tariximizni, o'tgan kunlarimizni ifoda qilsa, sizning qo'lingizdagi boyagi kitob oxirgi 3 yillik tarixni ifoda qilyapti va hamma jamiyatda kitoblar bizni o'zgartirgan, insoniyatni kitoblar o'zgartirgan. Mo'ynoqqa tez orada prezidentimiz tashabbusi bilan boshlangan islohotlarda aynan mana shunaqa zamonaviy kreativ qilyapsizmi? Yondashib juda kreativ. Kitob qahvaxonasini kelishib bu menimcha o'ylaymanki juda muhim. Yo'q, bu bilasiz, bilim kelishi, bu madaniyat kelishi. Bu odamlarni shu yerda dunyoga qiziqish kelish. Mana e'tibor bering, kim o'ylaydiki, Mo'ynoqda shu kitob Aleks Ferguson bu afsonaviy Manchester Unitedning murabbiysi, bu to'g'risi avtobiografiya. Bu kitoblar o'z-o'zidan kelib qolgan. Yo'q, endi qarang, ikkinchisini qarang. Bu Starbucks qahvaxonasining asoschisi ham o'zining kitoblarini yozgan. Ya'ni bu master-klasslar undan tashqari mana ruschasiga yozyapti. 10 sekretov bogatstva. Ya'ni bu yer super mozg, mana qarang, men tasodifiy bu hurmatli teletomoshabinlar, bu kitoblar biz uchun taxlanmagan. Bu yerda mana shu kitob va hatto mana Mauglini ko'rish mumkin, Abdulla Qodiriy asarlarini ko'rish mumkin. Tubxona odamlar bilan to'la gavjum. Bu degani odamlarda bugun hayotga qiziqish bo'lakcha, odamlarga qiziqish vabshi umuman olib qaraydi. Va umuman Mo'ynoq odamlari, Mo'ynoqliklar bu kutubxonani, mana shunday kitoblarni juda uzoq kutdi, ochildi va ularning qalbiga, bag'riga kitob keldi. Endi shu yerdagi yoshlarning ongiga mana shu kitoblardagi bilim, saviya, madaniyat singadi va ochig'i Mo'ynoqni o'zgarishini biz uzoq kutmasak kerak. Bu kitoblar bilan Mo'ynoq tez orada respublikamizni rivojlangan barcha mintaqalari kabi, hududlari kabi katta saviyaga, bilimga ega bo'lgan mutaxassislar bo'ladi degan umidimiz bor. Juda katta umidimiz. Mo'ynoqqa kelgan odamlarga kutubxonaga, Book Cafe'ga kelish tavsiya qilamiz. Mo'ynoqda Book Cafe bo'lishi ochiqchi kimni xayol ekmagan. Biz kirdik, juda qoyil qoldik. Kurant Mo'ynoqqa soat kirib keldi. Odamlar soat taqayapti. Aula soat kelsa, odamlar qalaliklar bo'ladi. Ya'ni qishloqqa soat kelsa, odamlar shaharliklar bo'ladi. 2019-yil eng katta voqeasi ochiq endi bunyodkorlik, bular ko'zi quvontiryapti, lekin o'zimga taassurot hozir mana birinchi kelib ko'rdim Mo'ynoqda kurantni bo'lgani. Uncha-muncha yirik shaharda kurant yo'q. Bugun aynan Mo'ynoq shu islohotlar markazi bo'lganda soatni va to'rt talabga qarab va uni har soatda bong urib turishida ramziy ma'no bor, chunki odamlar soatni qadriga yetadi. Va bizga aytishyapti, mana shu yo'lak hali qurilish davom etyapti, shu yo'lakdan har kuni o'tayotgan odamlar soatiga qarab, avvalo o'zi soat taqish madaniyatini olib kirdi bu kurant odamlarga va soatiga qarab soatni to'g'rilab o'tayotgani. Bunda shunchaki bir odatmikin yoki bunda qanaqadir bir tamaddun yanada rivojlanishi bir qanaqadir elementlarini sezyapsizmi? Birinchisi vaqtni qadrlash.
ilgari odamlar agarda bilasizmi, ishi bo'lmasa, bir zerikarli hayot bo'lsa, ular uchun oqshom, kunduz va telik peshin bo'lgan. Lekin bugungi kunda Mo'ynoqda har bir daqiqa, har bir soat qadrli va odamlar bu soatga qarab g'arbiy tilda, inglizchasi aytganda time management bor. Ya'ni kunini aniq belgilaydi va ular uchun soat yo 1 bo'ladi, yo 12 bo'ladi, yo hozirdagi 4 dan 7 daqiqa o'tgan bo'ladi. Va yana bir kurantni eng insoniyat hayotiga kirib kelgan va bugun biz qadriga yetadigan xislatlardan biri, bilasizmi, Toshkent kurantini tayida uchrashuvlar ko'p bo'ladi. To'g'ri. Odamlarni uchrashtiradigan chorraha bu kurant. To'g'ri. Va uchrashuv bo'lgandan keyin albatta manfaat bo'ladi va tadbirkorlik bo'ladi bu. O'zi bekorga aytmadingiz, so'pa to'g'ri. Mana shu Mo'ynoq kurantlari Mo'ynoqning eng baland nuqtasi va orqasida qarang, Baxt uyi joylashgan. Mana kelinlar, kuyovlar chiqib ertaga buni oldirasimga tushadi. Bu yerda chorraha 10 taraf ketsangiz yangi bir maydonga ketasiz. Aytmoqchimanki, bugun shu kurantlarni paydo bo'lishi bu nafaqat Mo'ynoqda, balki O'zbekistonda, Qoraqalpog'istonda mana shu bo'layotgan katta o'zgarishlarning vaqti, ularning zamon bilan hamnafasligi va odamlarning vaqtini qadrlash kerakligi to'g'risidagi juda muhim aqidani singdirdi. O'ylaymizki, bundan buyog'i biz ham qaraganda e'tibor beramiz. Demak, soatimiz to'g'ri. Soatimiz to'g'ri va soatlarni to'g'riladik. Mo'ynoq vaqtlar to'g'ri. To'g'ri, Toshkent va Mo'ynoq vaqti va olib qaraydigan bo'lsak, ilgari Mo'ynoq o'ziga xos dengiz porti bo'lgani uchun 100 minglab aholi yashagan. Bu yerga butun o'sha payt sobiq SSR mamlakatdan odamlar kelgan, juda ko'p yevropaliklar bo'lgan va Mo'ynoq bugun o'zini mavqeini, statusini qaytarib olyapti. Nima deymiz, Mo'ynoqliklarni kurant bilan tabriklaymiz. Tabriklaymiz va bunday kurantlar muborak bo'lsin. Boshqa shaharlarimizda ham tezroq shunday kurantlar o'rnatilsin va biz vaqtni qadriga yetaylik. Va davlatimiz rahbarining bir gapi esimda, madaniyat Mo'ynoqdan boshlanadi, demak, vaqtni qadriga yetish ham Mo'ynoqdan boshlanadi. Va eng katta konserva mahsulotlarini ishlab chiqaradigan tarixiy Mo'ynoqda tarixiy zavodi qaytib tiklandi. Qahramon Rahmatullayevich, yana nimalar bo'ldi 2019-yilda Mo'ynoqda va mana shu ochilgan obyektlar bugun qanday xizmat ko'rsatyapti? Qancha ish o'rni yaratildi? Va Mo'ynoqqa 2019-yilda qancha pul sarflandi? 20-yil rejalari ham. Olamjon aka, rahmat. 19-20, 21-chi yillarda Mo'ynoq tumanida jami 1 trillion 485 milliard so'mlik loyihalar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Buni ichida Mo'ynoq tumanini aeroportini tiklash qaytadan, Mo'ynoq tumanida madaniyat saroyini qurish, Mo'ynoq tumanida sport komplekslarini qurish, yoshlar markazini qurish, Mo'ynoq tumanida eng asosiysi baliq konserva zavodini qaytadan tiklash. Ya'ni o'sha tarixan o'sha Mo'ynoqliklar ishlagan, Mo'ynoqliklarning ta'minotini, Mo'ynoqliklar bandligini ta'minlagan butun dunyoga dong'i ketgan Mo'ynoqdagi konserva zavodini qaytadan tiklash vazifasi turgan edi. Jami 622 milliard so'm sarflandi Mo'ynoqda ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturiga. Konserva zavodimiz 4.1 milliard so'mga amalga oshirilib ishga tushdi hozirgi kunda. Undan tashqari Mo'ynoqda ayollarimiz, yosh qizlarimizni ish bilan band qiladigan tekstil ishga tushdi. Bu tekstilimiz 380 ta yosh qizlarimizni hozirgi kunda ish bilan band qilgan. 20-chi yilga ham biz bir ancha rejalarimiz bor. Buning ichida Mo'ynoq tumanidagi yirik loyihalarimizni biz amalga oshirib, yangidan ish o'rinlarini yaratishni rejalashtirganmiz. Shu odam 36 yil ishlagan ekanlar. Aka, keling. Aka, keling. Bu qarang, 1941 yilda urush boshlangan. Shu paytda bu zavod juda katta salohiyatga chiqib, 24 million dona shunday konserva mahsulotlarini ishlab chiqargan va bu yerdan Ukraina fronti, Belarus fronti, Rossiya frontlariga mana shu o'zimizni Mo'ynoqni konserva mahsulotlari 24 million dona, tasavvur qiling, necha million askar bo'lgan, shularga shu konservalar yetkazilgan va bular hayron bo'lganki, o'sha fashizmda, hatto bu voqea Gitler nomi bilan bog'liq, shu borganda bir ikki marta yonida olib yurgan, shu cho'ntagida solib yurganda, mana siz qo'yningizga solganda o'qda esib o'tkazmagan bu konserva. O'zi bilan shu jangga konserva olib kiritgan. Bu endi urush. Mana hozir ochig'i o'zimiz ham Mo'ynoqda yuribmiz, bir 100 km nariga yursak mashinaga suv, pul, bitta nonpon solib olamiz. Urush paytida albatta buni hisob yurgan. Va shu Gitler qiziqishi boshlaganki, bir kuni asir tushganlarni cho'ntagidan shu chiqqan. Chiqqandan keyin buni ko'rib Gitler ko'rgan ekan, deytgan ekanki, bu Mo'ynoqdan chiqqan ekan. Mo'ynoq qayerda degan ekan. Keyin nima bo'lgan, bu yog'ini aytib bering. Endi Mo'ynoq qayerda, qanday qilib uni yo'qotish mumkin deb so'raganda, generallar bilan. Bular aytdi, bu
Арал теңізі. Арал теңізінде кішкенде атау бар. Сол атауда мойнақ балық консерв заводы жайласқан. Соны яқатсаң, бұлар там оқа тұзғалады деген. Бұлар күші алмайды, күші аладыған нәрсесі жоқ болады деген. Сонан бұл неғылған бір батальон диверсионный группа тайындаған. Сөйтіп соны Өзбекстанның территориясына айдаған. 02 біздің Сақпыра Әмір Тимур бабамыздың әулетлерінен өткен көнген Милли Гвардияны ұсылап алып, жоқатып жіберген. Әне. Шүндейлі, мана бұл жерге Гитлер тарапынан Ғұламжан жіберілген диверсион рух mana shu konserva zavodini yo'q qilish bo'lgan. Chunki bu strategik mahsulot ishlab chiqaruvchi bo'lgan va o'yerganki, bu askarlar qayerdan kuch olyapti desa, "Abla, bular mo'ynoq konservasi degandagi kuch ko'p bo'ladi" degan. Bu mo'ynoq konservasi qancha kuch bergan va bilib qo'yinglar, Toshkent shahrida mana mo'ynoq konservasi iste'mol qiladiganlar, sizlar yeydigan konserva bu tarixiy konserva va bu shu 1-jahon urushidan keyingi ochilgan 2-jahon urushi paytida ham million-million odamlarni boqgan va mana tasallobik tomatnim sousi deb sazan kecha ko'rdik, biz kilkan taxlashni boshladi. Undan tashqari kapteniya qilingan, ya'ni shu dudlangan nima bor, yaqinda Toshkent bozorlariga, Sirdaryoni o'zida ko'p Farg'ona vodiysi bozorlariga ular yetib boradi. Ulamjon, men o'ylaymanki, qancha shuncha odamdan olqishlasak, qancha bu odamga biz bugun mana shu mehnatkashlarga yetsak, bu mo'ynoq dong'i qaytadi. Mana to'g'ri aytdi. Bir kecha Qoraqalpoq tilida aytdik, avula soat kelsa, odamlar qalalik bo'ladi. Ya'ni qishloqqa soat kelsa, odamlar shaharlik bo'ladi. Kurant bilan tabriklaymiz mo'ynoqliklarni. Bu Ulamjon o'zi uncha-muncha shaharda kurant yo'q va bu Italiyadan kelgan soatlari, har soatni urishi bu vaqt g'animatligi, bu ishlashimiz kerakligi, bu tim-tiris bo'lmasdan basa-bas qilish kerakligini anglatadi. Prezidentimiz birinchi mo'ynoqqa kelganlarida madaniyat mo'ynoqdan boshlanadi degandilar. Haqiqatdan madaniyat boshlanyapti. Endi vaqtni qadriga yetish ham mo'ynoqdan boshlanadi, xudo xolasa. Albatta. Time management deydi xorijda. Sizga katta rahmat. Sog' bo'ling. Yuzga kirib yuring. Mana Gitler yo'q bo'lib ketdi. Siz yuzga kirib yuring. Rahmat. Orolga kelib ixtiyoriy yordam ko'rsatish mumkinmi? Bo'lsa kimga murojaat qilish kerak? Bu yil mavsumda yog'ingarchilik kam bo'ldi. Shunga sepilgan urug'lar unib chiqadimi? Boya yuqorida berilgan savol. Orol hududida qurilish va turizm sohasida qanday yangiliklar qilinishi rejalashtirilgan? Qanday qilib hissa qo'shaylik deb so'rayapti. Andijon viloyatidan Ne'matov Islombek, Navoiy viloyatidan Tojiyev Sherzod so'rayapti. Sirdaryo viloyatidan Shodmonqulov Otabeklar qanday qilib bular ham xuddi shunday orolga borishimiz kerak, nima hissa qo'shaylik deb so'rayapti. Surxondaryo viloyatidan Abdiyev Yangiboy, geologik qidiruv ishlarini olib borganman, hozir ham borib ish qilsam bo'ladimi? Geologlar qiziqyapti, savollar kelishda davom etyapti. Zomiddin aka, birinchi savol, keyin o'zingizning yo'nalishingiz bo'lsa javob berasiz. Qanaqa hayvonlar keldi va kelishi davom etyapti, ko'payapti ular? Marhamat. Oxirgi paytda quyon juda ko'paydi, ayniqsa tungi paytda yurganingizda oldingizdan chiqadi. Tulki, yana sayg'oq, mana bizni xodimlarimiz ko'rgan, mana Axantay hududi bor. Men to'g'risi Axantay hududiga tuproqlarni ko'rib o'zim ham hayron qoldim. Shunaqa toza tuproqlar o'sha yerlarda yaylozonlar barpo bo'lishni boshladi. O'sha yerlarda sayg'oq paydo bo'lgan. 7 donasini mutaxassislarimiz ko'rgan, o'zimiz ham ko'zimiz bilan ko'rdik. Men o'ylaymanki, bu suv bor joyga, oziqa bor joyga albatta hayvonot dunyosi, mana siz bilan kecha ko'rdik, qushlar, yovvoyi qushlar juda ko'p qaytishni boshladi. Mana hozir teletomoshabinlarimiz ham qiziqyapti ekan, ayniqsa mana mo'ynoqqa kelib yordam beramiz deganlar juda oxirgi paytda ko'payib ketdi. Ayniqsa yosh. Ayting, agar telefon bo'lsa shular kelishsin. Mana bir soatning ichida 20 ga yaqin savol keldi. Umumlashtirib beryapti. 71 273 37 68 raqamli telefonimiz bor. Bizda qo'mitamizda navbatchi qismi doimiy ravishda shu yerga murojaat qilsalaring, biz bu yerda o'sha urug' terish ishlarida qatnashish mumkin. Mana kecha siz bilan ko'rdik, mana to'g'ri aytildi, yer osti suvlari bu yerda 54 ga yaqin yangi quduqlar tashkil qilindi. Mana hozir uni natijasi mana Taxta ko'pir, Qorao'zak hududlarida chorvachilik rivojlantirish boshlandi. Men o'ylaymanki, buni o'sha mo'ynoq hududida ham juda ko'p hududlarimiz bor, o'sha yerda yer osti suvlarini chiqarish imkoniyati bor. Tadbirkorlarimiz kelsa ham mayli, marhamat. O'tgan yili biz tajriba sifatida Turkiyadan keltirilgan tereklarning namunalarini mo'ynoq o'rmon xo'jaligida ekib ko'rgan edik. Natijasini berdi. Bu yil shuni loyihani biz kuchaytiramiz.
shuncha ish bo'lmasdiki, agar aviatsiya yordam kelmasa. Bugungi kunda qahramonlardan biri bu uchuvchilar. Начинаем работу с восхода и оканчиваем заходом. Почти что в воздухе 10-12 часов находимся. 10-12 часов? Ну, рабочий день у нас так вот происходит. Летное время где-то около 6 часов. Обрабатываем около более 4000 гектар каждый самолет. Ну и, как говорится, летчик живет небом, отдыхает в небе. На земле мы устаем. Я в воздухе мы отдыхаем. Думаю, о чем у вас там наверху? Вот нам вот это интересно. Как? Думаю, о чем? О чем вы думаете, раз отдыхаете? И как вы возвращаетесь домой? Усталый или в каком настроении? Вот мне интересно. Устаешь на земле, в воздухе отдыхаешь. Так себе. Манам чуть-чуть чуроли жевап болды. Рахмат. Өзіміз екеуміз негізі мойнақшымыз. Туылдық, өстік, ата-бабамыз туылған, осы жерде әке-шешеміз туылған. Бізде қуаныштамыз. Өзіміз жерімізге сондай жұмыс атқарғанымызға. Қуанышымыз көкірімізге сыймай жатыр, пақырланамыз. Жұмыста шаршау жоқ, концентрация тоже жұмысқа болған. Кеште қара шай ішіп демаламыз дейді. Шерас, сөз сізге келе. 27 декабрь күні президентпен ұшырасуда өз ұсынысымды кіртіп, өз ұсынысымды білдіріп, президентімізге, президентіміз бұл пікірімді ұсынысымды мақұлдап, Қарақалпақстанда опера мектебін ашуды мақұл көрді. Бұл мен ойлама үлкен жетіскерлік. Қала берсе, ол ұшырасудан кейін Нөкіске қарай жол алдық, Абат ағамызбен біргелікті, һәм сол күннен бастап Арал бойында жүріппіз біздер. Біз жастар, мен қуанатыным Арал бойына келіп, қазір бағана айтып өткенде 60 метр жоғарыда су болған. 60 метр судың орнында бір енді біздер мұстақылық перзентлеріміз, біздер Аралды өз көзімізбен көрмегенбіз, білмейміз. Бірақ бүгінгі күнде келіп, біздер өздеріміз трактор айдап, самолетларға мініп, Мырза Новинский біздерге жүдә бір информацияларды берді. Егіліп жатқан сексеуілдерді көрдік. Өткен жылы 500 мың гектар егілген сексеуілдерді өз көзімізбен көрдік. Биылғы планда тұрған 700 мың гектар сексеуіл егілетін майданларды егіліп жатырған жарайанлардан өз көзімізбен көріп, біз жастар жүдә бір рухландық. Ұсыманда бір айтқым келеді. Арал бәлкім көзін ашпаған шығар, ашпайтын шығар бәлкім, бірақ халық көзін ашты. Бұл үшін әлбетте президентімізге өз мінеттаршылығымызды білдіріп қаламыз. Біз жастар өз елімізді, өз жерімізді өзіміз қорғаймыз. Ешқашан бағана Абат ағамыз айтып өткенде бір өкеліп көкелеміз арқылы істеп бермейді, өздеріміз істейміз. Біз әлбетте бұл қиыншылықтарды, бұл машқалаларды жеңеміз. Рахмет. Енді бітті. Әлбетте, әлбетте. Ижат болсын, чүнки бір мана өз ауызым ашварды қамбаяққа. Енді Мойнақ хақында, тек қана Мойнақ хақында айтқым келеді қой. Бұнда жасар мәрт бахадыр халқым бар. Өз тарихым, үрпәдетім, салтым бар. Әрбір қарыс топырағымда алтын бар. Көрген емес тәрк етуді ойлапта. Бас иеміз ватан парвар Мойнаққа. Президентім нәзір салған жас қала. Міне бүгін айланды бір бостанға. Шәһәр болды үлгі етер басқаға. Дәурен келді кеуілді гүл жайнатқан. Құяш күліп нұр шашып тұр Мойнақта. Мәдениет таралар бүгін Мойнақта. Шеразалы тұрсыз, бұл харарат сезілмейді. Маша атырафта азы плюс 45 болып кетті. Ачығы Қарақалпақ халқыны жүді көп еллік ағзаки ижады. Ең кәтті ұңға рух берадеген, күш берадеген сипат қысыла тарықтан тарықты өтіп келе епті. Ашығы бізден мұнақа болады деп күтмаудек хамаға рахмат. Арал бір вақтылар деңгіз еді, кейін арал құм болды. Мәне енді көз ұңғымызда арал орман болы епті. Нафақат орман болы епті, арал құдықлар аралы болы епті. Замындырын ке өткен 59-та құдық ашылды. Қазіргіне келді, бізге яңғы тасбірлер
Taxta Ko'pirda, Bo'zatovda, Orolni o'zidagi quduqlarda minglab chorva fermerlari qaytib keldi. Orolga Orol juda katta chorvachilik xo'jaligilarining faoliyati uchun maydon bo'layapti. Chorvachilik rivojlanayapti. Bitta fikr Nizomiddin aka sizga so'ramoqchiman. Undan keyin qancha quduqlar kavlandi, balki Favqulodda vaziyatlar vazirligi yana qo'shimcha qiladi va mana shu 1000 gektar yerda o'rmon paydo bo'lsa, qancha chorvaga, qancha qo'yga yoki katta tuyoqli jonzo nimaga chorva mollariga ozuqa paydo bo'ladi va quduqlardan qanaq qilib foydalanilyapti? Marhamat. Bir shoxli mayda, mayda shoxli yana qo'y echki uchun o'rtacha 2 gektardan yaylov to'g'ri keladigan bo'lsa, mana hozir Zinov Bogdan aytib o'tib ketdi. Bu yilda o'zida 3000 gektar yaylovzorlar barpo qilinib, o'rmon fondi deyiladi. Bu degani 1.5 ming qo'y echkini bemalol bu yilda o'zida boqish mumkin. Kelgusi yilda biz rejalashtiryapmiz, kamida 20 ming gektar yerga yaylovzor barpo qilinadi. Bu esa 10 mingtadan oshiqroq qo'y echkini boqish imkoniyatini yaratadi. Men o'ylaymanki, agar chorvachilik bilan shug'ullanish ishtiyoqi bo'ladigan bo'lsa, bemalol bu yerda kelib, mana biz yordam ham qilamiz. O'sha quduqlar qazishda ham, bundan keyin ham bu quduq qazishlari davom ettiriladi. Men o'ylaymanki, bundan tashqari mana hozir kecha sizga aytib o'tib ketdim, G'ulomjon aka, bu yil mana Xudo suvni ham berib, ko'llar ham to'ldi. Bu ham Mo'ynoqda baxti, men o'ylayman. O'tgan yili biz kelganimizda ko'llar ham qurib qolgan edi. Baliqchilarimiz nima ish qilishni bilmay yuribdi. Mana hozir baliqchilarimiz ham qo'zg'alib qoldi. Bundan tashqari ozgina mana ko'ldan ham oshib Orol tarafga qarab suv ham yurdi. Ayrim joylarda ozgina bir o'tish yo'llarimizga ham chiqib ketdi. Biz o'ylaymizki, bu yaxshi niyat bilan boshlangan ish, Xudo xolasa mana sizga savol berdiki, qurg'oqchilik yili deyapmiz. O'zi Orol dengizini qurgan tubida bu faqat bunda emas, O'zbekistonimiz cho'l hududlarida yog'ingarchilik miqdori hammamiz bilishimiz kerak 100-120 mm tashkilotlarda xolos. Mana o'tgan yili 140-150 mm bordi biz saksovlayotgan joylarda. Shuning uchun ham natija yaxshi bo'ldi. Men o'ylaymanki, mana shu hozirgi yanvar oyini kelishi, mana hamma shu yerda agar Mo'ynoqda yurganlar, Orol dengizida yurganlar bo'lsa, biz o'zimiz guvoh bo'ldik. Bir kunda o'zida 15 mm yog'ingarchilik bo'ldi. Men o'ylaymanki, bu Nizomiddin aka, mana shu uzr, mana shu kadrni biz mana kecha bizga aytib berishchi, shu cho'pon bilan men o'zim telefonda gaplashdim. Qo'yini qo'zisi yangi chiqqan suvga yugurib borib ichsa, o'tirib yig'labdi. Mana sizga tashabbusi, mana sizga Orolni Mo'ynoqni loyiha. Bitta odamni, bilasizmi, ko'zidan quvonch yog'ishini oqishi bu juda katta baxt. Shu suvga mana hozir kadrlarda ko'ryapmiz. Qahramonga qo'shimcha qilasizmi? Mana shu ochilayotgan quduqlar Qoraqalpog'iston chorvachiligini rivojlantiradi, to'g'rimi? To'g'ri, albatta. Hozir mana Nizomiddin Jalilovich aytib o'tganlardek, bu yaylovlarda paydo bo'lishi albatta o'sha fauna, flora, faunani ko'paytirish bilan birgalikda mahalliy aholini qo'shimcha ravishda chorvachilik bilan shug'ullanishga, cho'ponlarimizni o'zini qo'y echkilarini boqishga imkoniyatini yanada kengaytiradi. Men alohida to'xtalib o'tmoqchiman. G'ulomjon aka, mana o'tgan yili muhtaram prezidentimiz tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasida chorvachilikni rivojlantirish bo'yicha alohida qaror qabul qilindi. Maxsus qaror Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 ta tuman uchun maxsus qaror qabul qilindi muhtaram prezidentimiz tomonidan. Ushbu qarorga asosan Mo'ynoq tumani hududida, Taxtako'pir tumani hududida, Qo'ng'irot tumani hududida hamda Bo'zatov, yangi ochilgan Bo'zatov tumani hududida alohida chorvachilikni, ayniqsa qo'y, echki, yirik va mayda shoxli qoramollarni haydab boqish, ya'ni yaylov usulida boqish bo'yicha alohida qaror qabul qilindi. Ushbu qarorga asosan hozir Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha maxsus komissiya tuzilgan. Ushbu komissiya ish faoliyatini boshladi. Noyabr, dekabr oylarida ish faoliyatini boshladi. Undan tashqari ushbu qarorga asosan komissiyada ko'rib chiqiladigan loyihalar hozirgi kunda 210 taga yetdi. Buning umumiy qiymati 277 milliardni tashkil qiladi. Demak, biz 2020-2021 yilda 2 yillik yil davomida ushbu qarorga asosan 4 ta tumanimizda 210 ta loyihani amalga oshiramiz va yirik hamda mayda shoxli qoramollar sonini 27 mingga oshirmoqchimiz.
O'zbekistondagi eng ko'p investitsiyalar ham, O'zbekistondagi kelayotgan investorlarning ko'p qismi Qoraqalpog'istonga ham kelyapti. Xorijiy hamkorlik qanday bo'lyapti? Bilamiz, Trustfond tashkil etildi va davlatimiz rahbari Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlarida ham bu masala bir necha marta ko'tarildi. Savolim Qoraqalpog'iston investitsiya vaziri Baxtjon aka, sizga bu borada bu yil kutilayotgani qanday keladi? Marhamat. Investitsiya masalasi bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasida bugungi o'tgan yilning jumag'i bo'yicha 200 million dollardan ziyod investitsiya kirib keldi. Bul qalaversa har turli sanoat tarafında, avul xo'jaligi tarafında har turli loyihalar amalga oshirilgan bo'lsa, mana bundan oldin ham aytilib ketgan bo'lsa, birinchi marta Qoraqalpog'istonda qog'oz uchun xomashyo tayyorlov yo'lga qo'yildi. Ya'ni bizda Qoraqalpog'istonda o'chitgan qamishdan ikki etapdan iborat. Birinchi etapi selluloza, ikkinchi qog'oz tayyor formada chiqaruv yo'lga qo'yildi. Qolaversa mineki DSP'ni ulam qamish o'yinlaridan istaytun, ne duzni qayta istiyu, qolaversa mineki qurilish materiallarini qayta istiyu bo'yicha da bir qancha loyihalarni amalga oshirdik. Mineki usi kirib kelgan 2020 yili bo'yicha da mine dasturimiz qabullanib atibdi. Bu bo'yicha keyingi yili Qoraqalpog'iston Respublikasi aymog'ida 220 million dollardan ziyod investitsiyalar olib kelu nazarda tutilgan. Biz yerning mineki qolaversa loyihalarimiz avul xo'jaligini rivojlantiruv, ximiya tarafında, qayta ishlov tarafında, ham mineki Qoraqalpog'istonning 7 rayonida kichik sanoat zonalari tuzilib, bu yerda bizning 200dan ko'p ir-ir loyihalarimiz hozir ishlab bormoqda. Ham mine Nukus qalasida erkin iqtisodiy zonasi. Bunda mineki Qoraqalpog'istonda birinchi marta shpris chiqaruv, shisha ıdıslarin meditsina tarafında yo'lga qo'yilib, bundan qolaversa mine hozir toza bir qancha loyihalar ham inisiativasi texnik zadaniyalar ishlab chiqilmoqda. Men o'ylayman, mine dunyojuzlik jamiyat ham osha Aral masalasiga kelatigan bo'lsak, juda ko'p inisiativalar tushib atibdi, ya'ni Germaniya mamlakatlaridan misol именно su ovul xo'jaligini ekologiyaga qarshi kurash bo'yicha loyihalar ishlab chiqish bo'yicha ham bir qator rivojlangan mamlakatlardan shu Trustfondga o'zlarining shu yangi loyihalari bilan kirib kelu bo'yicha ustunlar tushib atirdi. Endi xorijiy investitsiya masalasida gap ketganda, albatta tashqi dunyoni, tashqi siyosatni va xorijdagi hamkorlarimizni fikri, Orol va Mo'ynoq haqidagi fikri juda qiziq. Bizi doimiy ekspertimiz Amerika ovozi jurnalisti Nobahor Imomova bilan kecha bog'landik. Vashingtondan salom. Bugun xalqaro hamjamiyat Orolda bo'layotgan o'zgarishlarga qanday munosabatda? Davlatimiz rahbari avval o'zimiz Orolni ichki imkoniyatlarimiz bilan o'zgartiramiz, undan keyin xalqaro jamiyatni oldida biz yuzimiz yorug' bo'ladi, ular ham bizga ishonadi degan fikrni juda qat'iyat bilan bildirganlar. Nobahor, marhamat, Vashingtondan Nobahor Imomova bog'lanyapti bizga. Qanday fikrlar xalqaro hamjamiyatni? Orol dengizi taqdiri, bu hudud aholisining bugungi kuni va ertasiga nisbatan xalqaro e'tibor oshganda oshgan va buning sababi O'zbekistonning xatti-harakatlarida, uning bugungi siyosatida. Esingizda bo'lsa, 2017 yilning sentyabrida prezident Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan turib ilk bor so'zlaganida Orol dengizi masalasiga alohida to'xtalgan va xaritani ko'rsatib, bu muammo avvalo O'zbekiston xalqiniki, O'zbekiston davlatiniki va uni yechish uchun birinchi navbatda o'zimiz harakat qilishimiz kerak deya qayd etgan edi. Mana shu tan olishi, mana shu masalaga shunday e'tibor xalqaro hamjamiyatni uyg'otgan, xususan Birlashgan Millatlar Tashkilotining tegishli organlarini. Shundan keyin biz mana ko'rdik, jahon organi boshqacha yondasha boshladi. Hozir Birlashgan Millatlar Tashkilotining Toshkentdagi vakolatxonasi bizga doimiy ravishda aytib keladiki, 10 agentlik Orol dengizi hududida ishlaydi. O'tgan 2 yildan beri u yerdagi ijtimoiy holat o'rganib chiqilgan va mana shu natijalarga qarab hozir qanday chora-tadbirlar ko'rilishi ustida O'zbekiston hukumati bilan yaqindan harakat ketmoqda. Albatta, bahoni biz samaraga qarab beramiz. Agar konkret qadamlar tashlana boshlagan bo'lsa, demak, konkret natijalarni ko'rishimiz kerak. 2019 yilning sentyabrida Birlashgan Millatlar Tashkilotida global iqlim kelajagi haqida katta sammit o'tdi. Ayni paytda xalqaro hamjamiyat va O'zbekiston hukumati, O'zbekistondagi faollar qilayotgan ishlar o'sha yerda ham sarhisob qilindi. Bu degani xalqaro hamjamiyat nafaqat aralashib bu yerda hozir birga ishlayapti, balki kuzatmoqda ham.
Nobahor rahmat sizga. Biz mana hozir Amerika bilan bog'landik va biz bilamiz Orol muammosiga, mana bu yerdagi o'sha ekologik inqirozga dunyoni e'tibor katta. Shuning uchun biz inglizcha so'zlashingizga ham e'tibor iltimos qilardik, chunki auditoriyamiz katta. Thank you very much Nobahor. Please could you talk about the role of international community, please? Speak about this. Of course. Obviously, as I just said, that the United Nations now has its 10 agencies focused on the RLC region. They have been studying the region for a while now. They've been doing social studies, economic studies, and based on that data, based on the outcome of their research, they want and they're very much interested to work with the Uzbek government to resolve these issues, to make this area of Uzbekistan a better place to live. One thing that I constantly see when I'm in Uzbekistan is that Tashkent is full of supportive diplomats. The members of the international community based in the Uzbek capital have never really been this supportive, this positive of the situation in the country now, of the reform agenda that President Mirziyoyev has introduced. So the biggest challenge for the Uzbek government is to get the best out of this assistance and support and to make sure that they don't lose this chance, this opening, this willingness that the members of the international community, including the United Nations, including the European Union, including the Organization of Security and Cooperation in Europe, are offering to actually help the Uzbek government to achieve its goals in this part of the world. Nobahor, rahmat. Vaqtingizni ayamay bizga Washingtonni, umuman xalqaro hamjamiyatni Orol bo'yicha, Mo'ynoq bo'yicha qilinayotgan ishlar haqida fikrlarni bildirganingiz uchun. Va yana bir yangilik prezident tashabbusi bilan Buzatu tumani yangidan tashkil etildi. Tasvirlarni berishlarini so'raymiz. Mana shu kunlarda Favqulodda vaziyatlar vazirligi mas'ul bo'lib yangi tekstil korxonasi. U yerda qurilmoqda 220 ta soldat o'sha yerda ishlayapti. Umuman yangi yilda birinchi marta hamma tumanlarda emas, maqtansa bo'ladi Buzatovliklar, Buzatovda salyut ochildi. Xullas kalom, Orolda boshlangan, Mo'ynoqda boshlangan tashabbuslar butun Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab yoyilyapti va bu albatta bizning hammamizning kayfiyatimizga ta'sir qilishi tabiiy. Qamara Joldaspayevna, bilasizmi? Hozir talaba 10 mingta bo'lsa, bular bitiruvchilari hali Zinov Bogdanovichda, bular doktorlik ish qilish kerak, magistr ish qilish kerak. Qoraqalpog'da ko'p narsaga ilmiy yondashish kerak. Ilm bor joyda, ertaga bilim bor joyda o'zgarish bo'ladi. Shunga siz fikringizni bilmoqchimiz. Marhamat. Albatta, Sherzodxon Tajiddinovich, bugun men shu yerda o'zim fikrimni aytadigan bo'lsam, shunday ulkan o'zgarishlarni ko'rib turib, shu nolovay tochkada o'zimni sezib turib, agar men vatanga kerak bo'lsam, shu yerda seksiyul bo'lib ko'rgim kelyapti. Ilmpazlarning aytuvincha 100 gektar yerda 100 gektar yerga seksiyul egilsa, u seksiyul 1150 kg uglerod qobiliyati bo'ladi ekan, ham o'zining 600-650 kg kislorod bo'lib chiqaradi ekan. Bu qancha foyda? Mening o'zimning shaxsan o'zimning usunisim, agar usi Mo'ynoq rayonidan shunday qurg'oq havodan dem oladigan bir sanatoriy sho'lkamlashtirilsa, bo'lgan ig'al zonada yashaydigan chet elning fuqarolari tek quri qurg'oq dem olib ketish uchun quyoshli O'zbekistonga, quyoshli Qoraqalpog'istonga, Mo'ynoqqa keladi deb o'ylayman. Ikkinchi mening usunisim, hozir Berdaqatindagi Qoraqalpoq mamlakatlik universitetinda, sondayoq Qoraqalpog'istondagi Jo'xori o'quv yurtlarida ham uning universitetlarning filiallarining studentlarinda ekologiyalik sana o'zgaryapti. Munosabat o'zgaryapti. Ko'zqaras o'zgaryapti. Ularning yuraklarida jonib atirdi, dard bor ular. Mo'ynoq bilan birga, Aral bilan birga shu yerda to'g'ay qilib o'skaru bo'yicha o'zlarining usinlarini bildirib atirdi. Mag'an jurnalistika bo'limining studentlarining yer azamat yigitlari o'tinish etdi. Tamara opa, agar siz ertang borsangiz, bizlar student qurilish atrayatni sho'lkamlashtirik. Mo'ynoq, Aral qurilish avadalashtirib atrayatinda bizlar har yili 2 oy kanikul vaqtinda borib shimiz ishlab berib, ne jimiz buyursa, biz soni ishlab beraylik. Ham butkul O'zbekiston studentlarini qatarimizga chaqirayik deb atir. Sebebi Aral neshi asrlar davomida o'raylik Aziyani baqqan, urush davrlarinda baliq menen baqqan, endi ol muhtoj bo'lib atir odamlarning yordamini,
Bizler endi jardim berek demekchimen. Mo'ynoq rayonida tug'ilganman. 2019 yili hurmatli prezidentimizning qo'llaridan Zulfiya atindagi mamlakatlik siylikni Mo'ynoq tarixida birinchi bo'lib oluvga sazovar bo'ldim. Men osa Aralday Mo'ynoqday yerda tug'ilganimdan juda quvonchliman, Mo'ynoqchiman, Mo'ynoqchi ekanimdan juda baxtliman. Мне кеше гана биз Өзбекстан жаслары аухама Қарақалпақстан Республикасы кеңес тарапынан бидай жаслар менен биргеликте осы Арал теңизинин 200 метр мындан да кашыктыктагы жерине барып самолетта ушуп сексеулерди көрдүк. Сексеулердин хакыйкаттан да мен өз көзүм менен көрдүм. 15 метрге чыккан өскенин өз көзүм менен көрдүм. Хамде сол жердеги бир түп кара барактын ягъни 100 тоннага чыккан кумду ыслап туратын эскен эдим, бирок кеше хакыйкаттан мен аны өз көзүм менен көрдүм. Мине мен ойлойман биздин Мойнак районубузда бундай биз жаслар эле де Мойнак районубуздун раважлануу үчүн өз үлесибизди косамыз деп айтаман. Хамде бүгүнкү күндө Арал машкаласы бул дүйнө жүзүлүк машкаласы экенин дүйнө тан алды. Хамде бул сол Мойнак үчүн, Арал үчүн жардымга колун созуп отурган баардык инсанларга Мойнак калкы, Мойнак жаслар атынан өз миннетташылыгымды билдиремин. Ам сөзүмдүн жумагында мына Мойнак косо менен жумакламакчымын. Мойнак деп атайды элимизди. Арал деп атайды жеримизди. Каракалпак, казак, өзбек катар өскөн миннет деп төгөмүз теримизди. Жахан харитасында тарыхты узак варакларын ачсак Мойнок Қарақалпақстан бір нүктедей болып көрінгендір. Лекен дәулетіміз рахбары бүгін Қарақалпақстанны, Мойнокны, Мойнокны, Мойнокқа бүтін жаханның назарыны қаратты. Ва бұ, бүгін мәне шу Халқара пресс-клубның мәне шындай бір әнжімен болып өте өткен, мәне шындай бір кәтті іштіріші де, мен яшларының көзлеріге қарап, олардың қалбыда ташай өткен, Мына шу арзу максатларыга карап ва биз карап турмайбыз, бүтүн дүйнө жаштарын Мойнокка чакырабыз дегенге карап, яна бир марта мени көңүлүм толуп ташайапты. Биз Мойнокну давлатыбыз рахбары маданият Мойноктан башланады деген эди. Унун испатын hayatта көрөйбүз. Деңиз орнунда жаралган жаңы hayat нафасы бүгүн Мойноклук истидотларын hamma sohada. Мына адабияттамы, санаттамы, тибияттамы Hamma sohada mana yetakchilikka undayapti va ular o'zlarini ko'rsatayapti bugun. Men albatta bugun mana shu Mo'ynoq jahon Mo'ynoqqa qarayotgani uchun bir ikki satr she'rlarni o'qib berishni istayapman. Saksovulning samolinda silkiner. Go'ya ushar kemalarning jelkani. Dengiz o'rni keng xiyobon kun kuler. Kelib ko'ring yangi umr deganin. Қаяқта жаңаланған, жайнап тұрған Мойнақта. Кең көшелер теңіз қайтқан жерлерде бой көтерді көркем милли биналар, жаңа аулат арзулары тілдерді. Жаслар шығар көзлерінде зиялар. Қаяқта абат ауыл, азат көңіл Мойнақта. Қызлар тіккен ақ перделер елпірер. Мектебінде, бақшасында, үйлерде сұлу қызлар жүзлерінде бақыт күлер. Шүкіраналық, ырзалық бар тілдерде. Санат, илим, марифатқа көшік болып, суларының үстінде шағалайлар. Ұшып қонар жаңа хөр көсік болып, қаяқта тале тасқылаған жаңа Мойнақта. Жахан келер үстірт елін көрмаққа. Көрсе Арал жаңа өмір теңізі. Бүгін жайнап, жаснап тұрар төршақта. Саксауыл зар қанды майса қырмызы. Қаяқта біздің Қарақалпақстан Мойнақта. Шараф аға, мана сіз анча жылдан бері білеміз. Өз хам журналист, сіз хам мана көп жылдан бері нұрани раисы болсаңыз, жүрегіңіз яш. Мана кеше айтып тұрыпсыз, телевизорда көріпсіз, Мойнақты кітапхананы көріп, өзім хам хайран болдым дейсіз. Кітап севар инсансыз. Хатта сіздей хаятты көрген адамам, осы кітапхана Мойнақтамы да, я Ташкенттегі университеттамы деп сұрадылар да мана. Жүрек хаятқа қызықасыз. Бүгін мана шу Мойнақтағы өзгерістерге Өзбекстанда жаңа эпохасы башланыпты. Бу 2020 эпохасы, бу саясий элита үчүн хам, саясий биздин партиялар үчүн, халкыбыз үчүн хам жүрөк катты өзгериш ва жаңы давр башланыш. Мана Қарақалпақ, Өзбекстан, бары Өзбекстан жаңы өзгериштер бусагасында турупты. Шунга оксаколда мен сиздин фикириңизди билмокчу эдим. Эң алды менен Шержаздан бир нерсени айтпакчыман. Дүйнөдө теңизи курап калган, дарыясы курап калган элдер болгон.
Bırak bunday etip, bunday jumsta, bunday jumsta istep körmegen, dünya bunu körmegen bunu. Budan bir yağına hem, Kudayım amanlık olsun. Eşkimnin tenizi kurmasın. Eşkimnin deryası kurmasın. Eğer onday jağday bolıp kalganda, bugün prezidentimizin şahsi özünün inisiyativasımen baslangan su aralığı kutkaru boyunca jumıs bütkül dünya halklarına ülgü bolıp kalatığın bir tarihi vakıya bolıp atırıp tazı bir yerde. Mesela bizler keksi avlat bilemiz 64-nji jıldan baslap aral tengizi kaşıp basladı. 87-nji jılga kelgende teniz közge körünbey kaldı. Teniz közge körünbey kaldı. Mine sonundan beri ötken soğuk 17-nji jılga şekem biz aral tengizin birev kaytarıp akıp beredi. Birev bizge jardım beredi. Birev Amudarya aralımızı toltırıp beredi. Yamısak bizde kutkaradı degen pikirmenen jasadık. Hatta ki Sovetler hükümetinin uagında bizge aytkan Sibir daryalarını aralga akıp beremiz degen. Hazır bilsek bu Sibir daryalarını eğer Kazakistan'ın üstünden doğrulap akegende 2650 kilometre eken bul. Eğer bunu bütün Merkezi Asya'daki barlık respublikalar özünün teknik resurslarının hem mesin jemlep istegendin özünde hem yılına 600 milyon dolar jumıs istegende 25 yılda keder eken bul. Bu turgan kam hayal edi bu. Biz usugana mı senip jasadık biz. Mine Kuda kalese 2017 yılı prezidentimiz halkımızga şakırt tasladı. 25 dekabr günü Karakalpakistan'a 13 velayattan ağılıp adamlar geldi. Onlar aytpadı biz yerden birinci yanvarda yangı yılda kutu olarak keyin baramız demedi. Prezidentimizin şakırına sol vakta Karakalpakistan'a yetip geldi. Mine bilan Жаңа жылдан бұрын жетіп келді. Өткен жылы 31 декабрьде, биыл 31 декабрьде біздің райысымыз, еліміздің басшысы Муса Дәжидиш Ерниязов жаңа жылды Мойнақта күтіп алды. Мына рахбарлар мен отырған рахбарлардың барлығы 31-де Мойнақта болды. Ба 13 вилаяттан келген біздің жәрдемші, біздің отанласларымызға сондай жәрдем берді. Қарақалпақта бір нақыл бар. Берекет қаяққа барады? Bereket ağız birleşikli yerge baradı. Kalktın ağızı bir bolsa soyerde baradı. Prezidentimizin şakırıgın yekil etmesinden, bir gün hem kuttürmesinden, büt gün bilayetlerden halkımız gelip, iki yıldan beri silahı atırttı. Hazır suyada kap oldu. Özbekistan puharasıman degen adam Moynakka bir kelu körekti. Min Veleyman her bilayet gözünün vakillerini ciberi atırttı. Su vakilleri arkalı olar uzun kelip batırdı. Uzun Karaga Moynakka kelgen hesabı. Men ötken jılı Moynakka 1200 teknika keldi desem, bu hemme mağan isem bedi bul. Haziran mene sonday awqal. Sol uşun elimizdin awuz birşiligi, prezidentimizdin atrafında tıkız jemleskenligimiz, başımızga sonday isengenligimiz, prezidentimizdin sonday etip sularını oylap tavıp, usul jumıslarını baslaganı bu dünya yüzündegi yendi aralı kurmaga kuruytuğun yerlerge ülgü boladı bul. Bu dünyada bunday nerse bolmagan bul. Eş wagtda da bolmagan. Sol uşundan hazır oylap otıraman, budan 10 jıl burun baslanganda kalay bolar edi. Bugün Kuda kalesi seksöwüllerimiz 15 metr bolup ketermedi. Endi wagt sati bar eken, prezidentimiz men şahsy özlerinin özünün taşabusu menen usul narselerin bärin oylaştırıp, bärin şölkönbestirdi. Halkımız labbay dep prezidenttin alında labbay dep jawap berdi. Mine kelip usunday işler işlenip atırdı. Bul endi bul dünya tarihine başka halklarga da örnek bolatığın ülkün nerse bu biz. Aksakal, katta rahmat. Hazır bana sizi hem cüregizi taftı bizi uygat vardı mı? Kursat ötüge yaptı. Yana bir kuş verdiniz de. Ha, Gülayım şundayım mı? Dürüst aytasız hakikatında da uluma bugün Aralda, Moynakta, uluma Karakalpakistan'da milge asırıl batırgan jumıslarda bir söz benin. Ağız birşilik baylıktın nişanın ekenin aytuğa boladı. Şimdi hazır bana ağız birşilik doğrusu kub gapır yapımız. Hürmetli teltamaşabilir. Biz 5 gün hem şu yerdeğimiz. Karakalpakistan'dan ağız birşilik ahillik, birlik, birdemlik deyip tercüme kılınadı. Çünkü bana metaman ağız birşilik hayda bolsa bereket sonda boladı. Qayerda aqllik bo'lsa, Alloh barakani shu yerga beradi deyapti. Yana bir gap bor, o'tgan yil ham shuni aytgandik. Bu bir paytlar Sharof aka, biz shuncha yurdik, timtiris bo'lib,
Bu aralığı su keladi, hiç kim nima qilmaydi, lekin qishloq xo'jaligi rivojlandi. Davlatlar mustaqil bo'ldi, bu real narsa emas. Ve biz dahshat, fojia deb shu munosabatimiz keldi. Mana shu timtirish shu yerda tugagan bo'lsin. Bu yog'i bizda parahatchilik uyg'onish bo'lsin, yangilikka intilish bo'lsin va doim bizda basabas bo'lsin shunga. Ma o'ylaymanki, bizda shunday munosabat o'zgarsa, tabiat ham o'zgaryapti. Men kecha Nizomdagi siz juda to'g'ri gap gapirdingiz. Tabiat o'zi dedingiz, o'zini tiklashga kuchi yetadi. Bu büyük va unga inson yordam berish kerak. Bugun inson kelib, 2,5 ming odam kelib, sizga rahmat. Mana o'zingiz hozir Andijon ko'ryapti, Farg'ona, Namangan, Surxondaryo, Qashqadaryo, Jizzax, barcha mahoz aytishga vaqtimiz ketib qoladi. Butun O'zbekistonimiz shu yerda hamma kelib ishlayapti. Maniki, saniki degan gap yo'q, kech erta degan gap yo'q, sovuq issiq degan gap yo'q. Mana shu taft bugun bor. Ma'lumki, mana shu kayfiyat bizda aprelgacha davom etadi. Apreldan keyin biroz endi saksovullik ish mumkin emas. Yengi fasl keladi, kuz keladi. Bunda bu davom etadi va biz kecha mo'ljal qildik mutasaddilarga. Xudo xolasa 3 yilda, nari borsa 3 yilda Orolli tubi hammasi yam yashil o'rmon bo'ladi, maysazor bo'ladi, bu qandim bo'ladi, saksovul bo'ladi, bu yerda qush bo'ladi, baliq bo'ladi, mo'yna bo'ladi va chorva bo'ladi va 100 ming aholisi bor Mo'ynoqni dog'i qaytib keladi. Xalqaro press klub Mo'ynoqda Orolda bo'layotgan o'zgarishlarni diqqat bilan kuzatib boryapti. Biz Nizomiddin Jalilovich bilan kelishdik. Yil davomida turkum materiallar qilamiz. Har bitta saksovulni millimetr, santimetr o'sayotganini juda katta qiziqish bilan kuzatib boryapmiz va ilhomlantiramiz. Mana to'g'ri aytdingiz, prezidentimiz atrofida jips bo'lib, bir musht bo'lib, og'zi birchiligimiz bir bo'ladigan bo'lsa, faqat nima kerak? Mehnat kerak. Qoraqalpoqcha aytganda minnat deydi. Minnat bilan er ko'karar, jamg'ir bilan Jer ko'karar. So'rinda sizga Sherzodxon aka qo'shimcha qilsam, eng go'zallik aql ham minnatda, solar g'ana yetkiradi zinatga deydi. Shunday. Shuning uchun mehnatimiz yaxshi bo'lsin, shunda zinatimiz ham boyligimiz ham ko'p bo'ladi. Endi biz chiroylik boshladik. Keling, mana shu og'zaki ijodiyot dedingiz, jirov bor, baxshilar bor, mana shularga beramiz va chiroyli shu kompozitsiyani tugatamiz va xalqaro press klubni keyingi sonlarda biz mana Toshkent viloyatiga chiqmoqchimiz. Bu Chimyon, bu Amirsoy, mana shu tog' hududda ekologiyasi ajoyib, lekin odamlar xulqir dabdala. Shu mavzuga bag'ishlaymiz. Ba'zi bir qatlam borki, ekologiyaga juda ham qo'pol ravishda munosabat bildirayapti. Demak, keyingi hafta xalqaro press klubning jonli efirlari dam olish madaniyati va chiqindilar bilan bog'liq muammolarga bag'ishlanadi. Bizdan uzoqlashmang, bizni kuzatib boring. Milliy telekompaniyaga, O'zbekiston 24 telekanaliga, hamkorlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Jonli efirlarda ko'rishguncha xayr-omon bo'ling. Marhamat, kompozitsiyaga. Aydın şalhara varalım, tavday dolguna karadım. Kuşağıma basanım, yesindim ağaçlara usul yürüp yaralım. Aralım, aralım, canım benim, kaydıp gelipdim. Devrenme. The house.